Galaxy Entertainment Corporation Limited и Popcorn Motion Pictures представляют. Фильм режиссера Юсуфа Кхана. Коварный друг. В фильме снимались Санни Деол, Сунил Шетти, Аджай Дадеджа, Селина Джетли и другие. Оператор Сури Манош Гупта. Композиторы Дабу Мали и Бабу Ман. Режиссер Юсуф Кхан. ऐसा वैसा ना समझो हम बड़े काम की चीज हो भैया बड़े काम अरे और साहब अरे और साहब भाई साहब کیم او؟ کی مریضاب کلدم؟ آب باسی ترام نه اونچه که الله سخر لب کیم مسای یکونه بیالی کی تبتیو؟ نه مخلد گیم باش کیشی یوم؟ صاحب خود اخلد گیم پایت کم با مسام چه؟ ساعت آنی کی بود کور؟ کیم دریزی کور ولی؟ نه مسنه کور من یکر میل دم بیاری سنگی یدرب کیلا منو؟ هه هه شش می کیم دریز ولی؟ صاحب من ابو یکی دکوی لگیز من اونی سیسه یکی شمیز آنا بو مسا ای قایل صاحب او اینگز مسابر خانه اوزو یه دروازه ایز یگم تول ساعت دامه ده همه گا آچق مهلی تنگل یار بسن ای سیترم جوده اجایب سنده بیه محال ده یوغاتو بریجه لرم بزدی الو ها اوزم من پل برماش سیز باش کن چیکن 2 میلیون نقد پول میاد چکت اما بریارم میلیون نقد یارم میلیون چکت یه افسی اداره دگی یکیت لرگی چرین ارزم اگه میلیون لرکنده اگر میلیارد بگنده اوزم شو بلنگم بولردم نمه قیس نومیر که قمر اقلی اپسیز یه اینش پسیز برادر سیترم لب به صاحب آدم لرم غلطه ده باشقا نومیر که چشب قاسه یم دردنه دستورغان قلوی رده شنا خانو بلمدم باش وقت نه قیردن تابشار که 2 منوتن بیخود اوت گزده شعره ده برنه 2 قلب اویگره مده صاحب نگه قرنگ اوزه سیز نمی ایش بلن شغلنه سیز ای ایش دیمه بیزنس دیگن بیزنس ایش دیمه ایده چیده آدم لر قلده میان دی کد دلر بیزنس بلن شغلن شده صاحب ها بیزنس ایز امیده که قاگنده 300 روپی قرزنگیز نی بیرارسنز 300 روپی قرز من خاص بیرم من ای خدایم که شکره ایلای آمدنگیز نی بیرسن من آل 500 روپی قدیم هم یقو آب پای ورسن چه نمه یلی خب قین آلدن نه بیر یپمم من رحمت صاحب تنگری سیده دایم قول بسن مالی بارقا راخان صاحب یلتو ماسکاب تانو بیرین بیرم من اول ماشینم میتر واریله
Rahman sohbet, şu şalakları verin, satı varsayız, bu miydi mi? Satı var hemen, hazır ki yardımlaş var ile, kanı bol ile, tez, tez. Kanı... Maşineyiz kursun. Kanı bol ile, bor küçüyle bile. Yetti. Lobo hanım, men uchun ham ibodat qilsangiz, bugun shoshib turibman. Xudo yor bo'lsin Rohan o'g'lim. Qalaysan, Kaji? Yaxshiman, Rohan. Amakim operatsiyasi nima bo'ldi? Kelasi oyning 5-inchi kuniga belgilandi. Sen ko'p tashvishlanaverma, Xudoim o'zi shifo beradi. Men ertaga kirib o'taman. Rahmat. Mayli, xayr. Bu nima? Yangi buyruq, unga ko'ra barcha ishlar to'xtatilishi shart. Bundan dev sohib xabar topganini bilasizmi? O'zingizga muammo tug'diryapsiz. Quloq soling. Yo'q, yo'q, men aytib qo'ydim, lekin Mashhur dev qani? Bu qora kostyumlilar nima qilyapti? Haligi xo'jayinning eski sherigi Malkani bor-ku? Ha. Ishni to'xtatish to'g'risida buyruq yubor. Nimalar deyapsan? Bularga oqibati yomon bo'ladi deb tushuntira olmay turibman. Dev o'sha yerga ketgan demoqchimisan? Ha. Obbo. Rasvo bu. Janob. Yapman. Hey, u nima qilyapti? To'xtasang-chi. Esin niye gelmesin? Dev sohib. İltimos. Uni to'xtating, dev sohib. Ay, nima qilyapsan, shoshma. Janob dev. Janob dev, iltimos, ayting to'xtasin. Ay, to'xta. Janob dev, to'xtating uni. To'xtatsiz-chi. Janob dev. Janob dev. Iltimos, to'xtating uni. To'xta. Janob dev. O'zini bos. Janob dev. İltimos, janob dev, iltimos o'tiring. O'tiring. Marhamat. Hujjatlar imzolanib ish boshlanganda menga qarshi bosh ko'targan kim? Men. Avvaliga hammasiga rozi bo'lib, keyin inkor qilishga jur'at etgan kim bo'ladi? Men. O'sha rejani sherikchiliksiz o'zim amalga oshirishga qaror qilganimda kim menga to'sqinlik qilyapti?
chiqqan. Kim? Men. Men ba'zi hujjatlarni olib kelganman. Unga meni imzoim kerak. Bering, imzo chekib beraman. Menimcha biznesda omad chopishi uchun g'irromlik yaramaydi. Bir so'zli bo'lish kerak. Sening fikring qanday? Kaka. Siz haqsiz. Ming bora uzr. Nega urasiz? Axir imzo chekdim-ku. Qirq daqiqa. Ofisdan bu yerga kelgunimcha 40 daqiqa vaqtim ketdi. Bu tasaka shuning uchun. Nima? Malkani hech ham imzo chekmaydi. O'zi senga hech tushunib bo'lmaydi-da. Gaping boshqa, ishing boshqa. Yo'q. Bir ish qilasan-u, imzo chekmaydi deysan. Senga ishonib bo'lmaydi, og'ayni. Mana. Buni bir nishonlaylikchi. Qani, oldik. Apelsin sharbatini qo'ysang-chi. Qani? Mana bundan ich. Yo'q. Ich. Odamlar qadaqlab may ichar. Men esa sipqordim boricha. Boshginam aylanar sarxushman, o'zidan uzilgan bir qushman. Bir zumda bo'shatdim shishani. Ishonmang, xohisiz ishonmang. Boshimdan uchdi o'y xayolim, endi men raqsga tushaman. I don't know what is this shirata. Please tell me what is sharata. I don't know what is this sharata. Hey,
Nima bo'lyapti o'zi? Inspektor janoblari. Men haligi qani bor, ichkariga kir. Bor. Kir. Esing joyda mo'zi? Qamoqqa tushmoqchimisan? Ey güzel kız, bir bar baktın yu, yürek kinem tohtadı şartta. Ahiste bu kademleriyden, beni duçak kıldın ki derken. Odamlar kadahlatmay içer, minisi spor gün barca. Herif keyfim aşıp başım aylanıp ne kıyarım diyen bilmeye kapman o. Hay Rokhan Sokhut, şiar bolin ya. Kaptan cüde zor. Otken damalış günü de sokup Osman Feleke çıkarganını eşitiz mi? Min aşış nehirden ders hap gel yapman. Hazır koresen deva keyni halin. Kani bol. Sen de aşış nehirini şakırttan ol gözüm. Kani koremiz kim zor, sen mi ya ki min? Bugün bir şermenden çıksın. Ozini böl, ozgeni koy. De sohib, hamisha mo'ljal bu yerda qolib boshqa tomonga o'tasiz. Ko'pda uni tashlab yuboringlar, iltimos. Hozir bo'l, kuchuk bo'lmasin yana. Kechirasiz, uzr. Men faqat ko'pakni tashlab berdim. Urgan do'stim bo'ladi. Ay o'shanda. Shunaqayam urarkanmi? O'ynashi umuman bilmaydi. O'ynashi bilmaydi? Toptog'iz qancha shortirganini bilasizmi o'zi? Qarang, ko'rib qo'ying. Buni chizishga 10 kunim ketdi-ya. Uni ertaga buyurtmachiga berishim kerak edi-yu. Faqatgina so'nggi chiziqlari qolganda xolos tushunyapsizmi o'zi? Sizlar juda g'alati ekansizlar-u. To'g'ri kelgan joyda ham kriket o'yini o'rasizlarmi? Men faqat atrofda odamlar yashashini o'ylaysizlarmi? Uzr, kechirim so'rashdan boshqa choram yo'q. Kechirim so'rashingiz bilan bu surat tozalanib qolarmidi? A? Uni bir kunda qaytadan chiza olarkanmanmi? Ertaga buyurtmachiga topshirishim kerak edi. Sizlarga boshim baloga qoladigan bo'ldi. Oy xudoyim, endi nima bo'ladi bilmayman. Nima bo'lsa ham yaxshi bo'ladi. Rost gapiryapman. Men hech qachon birovga yomonlik qilmaganman. Xudoyim, mo'zi ishingizni o'ylaydi. Koptokni olsam bo'ladimi? Minnatdorman. Kechirasiz. Yaramas. Tentak. Esiz suratim. Mehta xonim, mana siz buyurtirgan surat. Qizim uni ustida ancha mehnat qildi. Mehta xonim, surat sizga yoqdimi? Batra xonim, men sizga ranglari faqat oq va... Oyjon, haqiqatdan ham juda chiroyli. Qarab tursangiz, jonli odamlarga o'xshaydi-yu, to'g'rimi? Nima deysiz? Juda ham qobiliyatli rassom ekanda. Qizim har qanday ishga mehrini berib, chin ko'ngildan bajaradi. Shu o'lchamda xuddi shu ko'rinishda yana 10 ta surat chizib bersangiz. Ishonchim komil, oyjon. Mijozlar mamnun bo'lishadi. Juda yaxshisan. Men hech qachon birovga yomonlik qilmaganman. Xudoyim, mo'zi ishingizni o'ylaydi. Dev? Babujon?
Ofisdan kelib solib yana kompyuter oldiga o'tirar ekansan, uyga kelib nima qilasan? Qachon qarama ish, ish. Na ovqatlanishga, na dam olishga, na boshqa narsaga vaqt topasan. Madhur. Qani aytchi, tushlik qilganmidi? Yo'q, madhur. Ha. Nima? Ha. Qo'ysiz-chi, bu jon. Yolg'on gapiryapsan. Meni jon kuydirib, jo'rashlarim senga hech ta'sir qilmasin. Tezroq uyga kelin kelsin. O'sha seni adabini berib tartibga solib qo'yadi. Kelin topishni senga topshirib bo'lmaydi, uddalamasliging aniq. Shuning uchun Rohanga aytaman, oilamizga munosib yaxshi bir qiz topsin. Topishi bilan seni uylantiraman. Ta'ziya bildiraman. Bardam bo'l, Mariya. Ta'ziyamni qabul qil. Oying qanday? Analar. Kechirasiz. Ey, xonim, sizmisiz? Xonimmas, sanch. Men uzr so'radim-ku. Yo'q, men sizga rahmat aytmoqchi edim. Aytganday, o'sha kuni juda to'g'ri gapirgan ekansiz. Yodingizdami? Men hech kimga yomonlik qilmaganman. Xudoim o'z ishingizni o'nglaydi degandingiz. O'sha kungi surat yodingizda bormi? Haligi koptok tekkanmi? Ha. U buyurtmachiga shunchalar manzur bo'ldiki, u yana 10 taga buyurtma berdi. Muborak bo'lsin. Demak, yana 10 ta koptok otishga to'g'ri kelarkanda. Yo'q, men otmayman. Ha, menga qarang. Siz Marshal xonimni qayerdan bilasiz? Kim u Marshal? Haligi azadora ayolchi? Yo, tanimayman. O'tib ketayotib, marosim ustidan chiqib qoldim. Birovni qayg'usiga sherik bo'lib ko'ngil so'rash uchun qarindosh yo tanish bo'lish shart emas. To'g'rimi? Yo'l-yo'lakay birovni to'y shodiyonasi ustidan chiqib qolishim mumkin. Begonalarning to'ylarida ham mehmon bo'lganman. Ha, hayron bo'lib qoldingiz. Juda ajoyib ekanmanmi? Ajoyib emas. Hammadan boshqacharoqsiz. Meni shiorim shunday. Qanday istasang, shunday yasha. Mayli, Sanch. Xayr. Xayr. Janob Daniyar, hammasi men istaganday bo'pti. Madhur, qara. Rohan o'zgarmagan, ha? Ishingiz tahsinga loyiq, janob. Xizmatingizga tayyorman. Juda ham yaxshi, juda yaxshi. Ishingiz menga manzur bo'ldi. Tashakkur, qachon kerak bo'lsam chaqiring. Xizmatingizga tayyorman. Madhur, qolgan hisob-kitoblarni rasmiylashtir. Albatta, sir. Rahmat. Xayr. Yaxshi, juda yaxshi. Madhur, ishni o'zing oxirigacha yetkaz, men juda charchadim. Tor galereyasidagi ko'rgazma taqsimot marosimiga taklif qilingansiz. Necha marta aytgan mana axir, bunaqa tadbirlarga mayli. Uzoq bilan 10 daqiqaga kiraman. Xo'pmi? Xo'p, sir. Madhur, shu yomg'irda ko'rgazma kimga kerak ekan, ha? Haqsiz, sir. Yaxshisi, boshqa kimga qoldirishsa bo'lar ekan. Sohib, yomg'ir bu haligi... Ey, xudo... Bombayning yomg'irlari jonimga ham tegib ketdi. Xush kelibsiz, janob Aliya, behad xursandmiz. Katta rahmat. Mana bu sizga. Rahmat. Marhamat. Rahmat. Qareylar kim keldi? Janob Maliyani o'zlari. Shunchalik vaqt topib kelishlari katta gap biz uchun. U kishi juda baobro insonlardan. Bu biz uchun sharaf. Ko'p vaqtingizni olish niyatimiz yo'q. Sizni Batra xonim bilan tanishtirmoqchi edim. U kishi galereyaning muallifi. Iltimos. 2 daqiqaga, sir. Tanishing, Batra xonim. Xursandman. Salom, janob Mayli. Tashrifingiz uchun cheksiz minnatdorman. Bilaman, hozir vaqtingiz yo'q. Fursat topib yana bir kelarsiz degan umiddaman. Galereyamiz bilan tanishishingizni xohlardim. Albatta. Yana bir marta rahmat. Salomat bo'ling, janob Mayli. Muvaffaqiyat tilayman. Madhur, keyingi safar agar kechirasiz.
Hiç kısı yok. Zararı yok. Uzur. Gittik mi sahip? Vay, sonç kızım mı buldun? Oye, kundalik defterimi kayırdı koyganım yodumda yok. Hamayonu kıdırıp çıktım. Şkafta koldurgen bulsam kerek. Of, koyup dur, yomgırda öp git. Sen nege soya burnu öp gitmedin? Yomgırda yürüşmenge cüda yokuşunu bilesiz o oycuğum. Yomgır damçıları, yüzde şamal bilen yüzüm görülgeni de, bedenim seskenip şunday rahat bahş kıladı ki, o kalatını söz bilen ifadeli olmayman. Yomg'ir tomchilari muzdek shamol bilan yuzlarini ko'rilganida badanim seskanib shunday rohat baxsh qiladiki bu holatni men so'z bilan ifodalay olmayman. पे चल रहा जाने क्यों दिल मचल रहा ख्यालों पे छाया ये कौन निगाहों में आया ये कौन चल रहा जाने क्यों दिल मचल रहा सिहरलनिप qoldim eyvah bilmam nechun bezovta qalbim hayolimdan ketmas bir gulmoq o'g'irlagan kim bo'ldi aqlim sevib qolibsan sevib qolibsan axir qalbim aylada asir sevib qolibsan sevib qolibsan men ham begonaman aqldan so'rabsan bermay na qildim divane pan ka nasha ho raha hai dil tumne manga to dil kho raha hai खुशबू है आज फिजा में प्यार होने लगा है तुझको प्यार होने लगा है जादू सा मुझ पे चल रहा जाने क्यों दिल मचल रहा
Rohan? Ana, erke tosi oqib turdilar. Yana kalla saharlab nonushta qilgani kelvoldingmi? Bu jon, uni namuncha boqmasiz. Ko'p ovqat yeyib semirib ketganini qarang. Jim bo'l, yana ko'zing tegib qolmasin. Meni hech ko'ra olmaydi-da bu jon. Yoningizda siz pishirgan paratxalarni yeb o'tirganimga kuyib ketyapti. Kuyyapmanmi, pompaloq? Are? Nega yo'talyapsan? Ha, kecha kechqurun yomg'irda uvib kelganding, ha? Sen yomg'irni yomon ko'rarding, qanday qilib yomg'irda qolding? Yomg'ir ostida sayr qilaylik deb turib oldi. Uni rayini qanday qilib qaytarishim mumkin? Uni? U kim bo'ldi? Aysh Dabujon. Kim u Aysh? Aysh? Aishwarya Rai Bujon. Kino yulduzchi. Aishwarya Rai? Uni qayerda ko'rding? Shunday uchrashib qoldik. O'ylagan filmlarini taraflab ketgandim, xursand bo'lib, dev, yuring birga ovqatlanaylik deb qoldi. Keyinchi? Toj mehmonxonasiga birga ovqatlangani bordik, keyin Hindiston darvozasi xiyoboniga bordik. Yomg'irda-ya? Ha. Iltimos qilgandan keyin, yo'q, deya olmadim. Keyinchi? Nima keyin? Qahva ichamiz deb, tixirlik qilib turib oldi. Dev, qahva ichgani qayerga bordinglar? Qahva ichga ulgura olmadim, og'ayni. Uyg'onib ketdim. Ana bo'lmasa. Juda ajoyibsan-da. Noyob odamsan. O'zingchi, millionlar ichida yagonasan. Gapirayotgan gapingni tushunib ham bo'lmaydi. Nega bunaqasan, a? Tiling boshqa-yu, diling boshqa. Bu yaxshi emas, bolam. Necha marta pand yesang ham hech pushaymon bo'lmaysan. Voy bu jone, nega buncha tashvishlanasiz? Kecha yomg'irda yuvib ketganimning sababini yaqin kunlarda bilasiz. Sizni xursand qilmoqchiman. O'sha yerga qo'ydingizmi? Yaxshi, rahmat. O, janob Mali, xush kelibsiz, janob Mali. To'g'risini aytsam, kutmagandim tashrifingizdan boshim osmonga yetdi. Aksiga olib, kecha biroz shoshib turgandim. Siz bilan bemalol suhbatlasha olmadim ham. G'oyat go'zal. Batra xonim, siz doim go'zal va yoqimli manzaralar og'ushida bo'lar ekansiz-da. Rahmat. Bular tumorlar. Mana buni ish joyingizda tutsangiz, rejalaringiz hammasi amalga oshadi. Yaxshi. Unda menga shunisini berar ekansiz. Menga juda kerakli ekan. Hozir sizga o'rab berishadi. Arvin, Labbay xonim, Ihtimojonov Mali uchun o'rab bering. Xo'p bo'ladi. Jihozlashni rosa boplabsiz. G'oyat go'zal. Qoyilman sizga. Rahmat. Bu hammasi qizimning ishi. Ya'ni sanchning. Ha. Qizingiz dizaynermi? Qizim shu kasbga o'qib mutaxassis ham bo'ldi. Ajoyib. Mushkulim oson bo'ldi. Men shahardan tashqarida o'zim orzu qilgan uyni qurdirgandim. Uyni jihozlash ishlarini kimga bersam ekan deb boshim qotib turgandi. Sohib, shunday emasmi? Shunday sir. Shu ishni Sanchga topshiramiz. Rahmat. Katta rahmat, janob Mali. Bu meni qizim uchun katta baxt. Qizimga ishonganingizdan xursandman. Yo, yo. U shunga arziydi. Matxur, tashrif qog'ozini ber. Qizingiz ertaga band emasmikan? Yo'q, u albatta boradi. Uyni bo'shatdik, sir. Hamma jihozlarini olib chiqdik. Mebellarni qayta buzib, taxlab, o'rab hovliga chiqarib qo'ydik. Uyga kirgan odam avval jihozlangan deb o'ylamaydi ham. Yaxshi, ertadan sanch ish boshlaydi. Sharmaga tayyorlab qo'ysa, sanch xonimga qanday yordam kerak bo'lsa ko'rsatsin. Gapimni tushundingmi? Albatta. Alo? Ha, Batra xonim? Ha? Yo, yo. Batra xonim, bu axir sanchning birinchi mustaqil ishi-ku. Hay, madhur. Labay bu? Bu uy jihozlandi bo'lgandi-ku. Ha, bu? Sanch degani kim bo'ldi? Umi, sanch xonim. U kishi uyni jihozlaydi, bezaydi. Xonim uyni boshqatdan jihozlaydilarmi? Ha. Madhur, bir gap bormi deyman? Shunaqaga o'xshaydi bu jon. Qani noxachoraydan solchi? Xo'p. Qalampira bormi? Ha, oling.
Ha, zor da bu. Sanch? Oh, salom. Bu yerlarda... Ha, ibodatxonaga kelgandim. Yaxshi. Nima sizam? Yo, men nohochora yetgandim. Ibodatxonaga dushanba kunlari kelaman, yeysizmi? Yo, rahmat. Juda zo'r tayyorlaydi-da bu. Rahmat, men biroz shoshib turgandim. Boshqa kun. Xo'p, mayli. Nima bo'ldi? Xayolingiz parishonroq ko'rinadi. Menga bir katta uyni jihozlashga buyurtma berishgandi. Eskizlarimni egasiga ko'rsatgani ketayotdim. Agar ularga manzur kelsa, shartnoma tuzamiz. Albatta shartnoma tuzasiz. Mana meni aytdi dersiz. Nima sababdanligini bilmadim u, lekin omadingiz chopishini ko'nglim aytib turibdi. Siz hech ham tashvishlanmang. Shartnoma imzolandi hisob. Katta rahmat. Mayli, men boray. Xo'p, hay. Shoshmang, shu yerda tura turing. Agar bilsangiz, men odamlarga omad keltiraman. Agar yo'lingizni kesib o'tsam, bilingki, ishingiz baroridan keladi. Shu yerda tura turing. Keling endi o'tiring. Rahmat. Xayr. Siz tashvish tortmang. Ishingiz o'ngidan keladi. Ey! Men ismim Rohan. Xush xabar yetkazishni unutmang. Shu yaqin orada Yara ko'chasida yashayman. Meni hamma taniydi. Yaxshi. Omad tilayman. Xayr. Xayr. Sir, orzuyizdagi uy juda ham ko'rkam. Bilasizmi, xuddi 5 yulduzli mehmonxonalar shaklida qurilgan ekan. Ha, shunday. Xonalar joylashuvini inobatga olgan holda bir necha xomaki chizmalar tayyorlagandim. Mana ko'ringchi. Yaxshi, yaxshi bo'ladi. Loyihangiz menga juda manzur bo'ldi. Sanch menga kechirasiz. Sanch xonim, rejangiz ko'nglimdagidek ish berishiga ishonchim komil. Orzuyimdagi uyni faqat siz jihozlaysiz. Ishga kirishavering. Katta rahmat, janob Mali. Rahmat. Omad tilayman. Xayr. Xayr. Go'zal. Rohan sohibni qidiryapsizmi? Ha, lekin u yuring, yuring. U shundoq ko'rgazmaga osib qo'yilgan. Bu yeshigi karvonsaroydagidek 24 soat ochiq turadi. Yuravering. Rohan sohib, bir xola sizni qidirib kelibdilar. Oy. Yesizmi? Sizga xush xabar aytgani keldim. Shartnoma tuzildi. Tuzilish kerak edi, o'zi aytgandim-u sizga. Rohan sohib, yuring o'ynaymiz. Yo, boraveringlar. Yo'r papu, bugun Rohan sohibni vaqtlar bo'lmaydiganga o'xshaydi. Boringlar, o'ynay qolinglar. Rosa shuntakada bular. Kecha 2 soat darvozada turdim. Navbat menga kelganda hammasi qochib qoldi, g'irromchilar. Nimaga turibsiz, o'tirsangiz-chi? Yo, bir daqiqa. Ajoyib xush xabar keltirdingiz-da. O'sha kuni to'g'ri aytgan ekansiz. Rostdan ham omad keltirarkansiz. Siz yo'limni kesib o'tgandingiz, mana buyurtma oldim. Men hazillashgandim. Yo'lingizni kesib o'tganim uchun buyurtmalarmi deysiz? Bu o'sha kuni qilgan ibodatingiz bergan ehsoniy sharofati. Xo'p, mayli, nima ichasiz? Choymi yo qahva? Men qahvani yaxshi ko'raman. Qahva? Ha, yaxshi. Ko'rinishidan uyingiz ancha oldin qurilganga o'xshaydi. Ha, ota-bobolardan qolgan meros. Uy juda katta, lekin men faqat shu burchagida yashayman. Ha.
Atrofdagi bir necha uylarni buzishib, minora qurmoqchi bo'lishyapti. Mana o'zingiz ayting, agar bu uylarni buzib yuborishsa, ana u bechoralarni holi ne kechadi? Rahmat. Keling o'tiring. Voy. Ee, hozir to'g'irlaymiz. Shoshmang, shoshmang. Ana endi o'tiring. Nega bu kursini almashtirmaysiz? Boshqalar ham aytishgan. Lekin bilasizmi, bir necha yillardan beri bir-birimizga suyanib, o'rganib qolganmiz-da. Qani o'zingiz ayting-chi? Ota-onalarimiz qarib, qo'l-oyoqlari quvvatsizlanib, yo'mayib bo'lib qolsa, ularni ham almashtirish kerakmi? Siz gaplarim bilan boshingizni qotirmang. Men shunaqa valdiraveraman. Bosh qotirmayapman. Gaplaringizni maqsadini chaqiyapman. Haqiqatan ham gaplaringizda chuqur ma'no bor. Qoyili, gaplarimni tushunyapsizmi? Demak, munosabatimiz uzoq davom etadi. Buyurtma qayerdanligini aytmadingiz-ku? Aytganday, eshitsangiz hayron bo'lasiz. Shunaqami? Janob Dev Maliya. Dev Maliya? Rosa balandorga osilibsiz-da, demak bu yog'i zo'r bo'lar ekan. Qani oldik? Oldik. Xonimga qo'ng'iroq qil, ana u sohib ishni to'xtatib qo'ydilar. Iye, Sharfu? Nimaga ishlamayapsizlar? Bir sohib ishni to'xtatib qo'ydi. Ishkaridalar. Kim ekan u? Bilmadim. Hamma ishini to'xtatsin. Qani chiqinglar, bo'shatib qo'yinglar bu yerni. Bo'linglar, hamma narsalarni tashqariga olib chiqinglar. Qani tez. Meni ruxsatimsiz bu yerda ish boshlashga qanday jur'at qildilaring? Bu uyni loyihasini men chizganimni, qurilishni ham men boshqarganimni bilasizlarmi o'zi? U qanaqa dizayner ekan? Sir, u haligi Sanch xonim, Sanch Batra. Kim ekan o'zi u Sanch Batra? Qaysi ish qo'yilatibdi? Bilmadim, ha, sir. Bilmaysanmi? Bilmaydigan bo'lsang bu yerda nima qilyapsan? Kimsan o'zi? Men duradgor. Agar duradgori shu ahvolda bo'lsa, dizayneri qanaqa ekan, ha? Men duradgor emasman, duradgorni olib kelgandim. Bir duradgorman deysan, bir duradgor emasman deysan. Kimsan o'zi? Shaxsiy yordamchiman. Shaxsiy yordamchi ko'rinishingdan o'xshaysan. Kechirasiz, noto'g'ri tushundingiz. Men Maliya sohibining shaxsiy yordamchisiman. U kishini topshiriqlar bilan duradgorni olib kelgandim. Men duradgor emasman. Ismim Garish Madhur, boshqa hech narsa bilmayman. Bilishingni hojati ham yo'q. Axir sen duradgormisan yoki duradgor emasmisan bilmasang, shaxsiy yordamchimisan yoki shaxsiy yordamchi emasmisan kim biladi? Shuning uchun iltimos, shaxsiy yordamchi bo'lmagan, biror narsani biladigan odamni chaqir, bo'l. Sir, ana o'zlari keldilar. Kim? Kimsiz? Ismingiz nima? Sanch Batra. Ha, men dizayner xorijlimikin deb yurgan edim. Juda yosh ko'rinasiz. Shu paytgacha nima ishlar qilgansiz? Men ofisimizni jihozlar bilan bezatgandim. Janob Maliya uni ko'rib... Janob Maliya bu sohani tushunarmidi? U san'at qaysi qushi nomi ekan deb yuradganlardan u. U faqat pulni sovurishigina biladi xolos, ha? Xudoga shukur vaqtida kepman. Bo'lmasa bilmadim, 5 yulduzli mehmonxona ko'rarmidi? U kishi bilan o'zim gaplashaman. Ismingiz nima edi? Sanch. Sanch Batra. Peshonangizdan ter chiqyaptimi? Nima uchun peshanangizdan ter chiqayotganini bilasizmi? Chunki shunday katta topshiriq menga emas, sizga nasib etdi. Nega urushayotganimni bilasizmi? Meni taniyapsizmi? Yo'q. Artistlik qobiliyatimga tan berdingizmi? Bilasizmi? Nima? Qobiliyatimni bir necha rejissyorlarga namoyish qilsam, ular sizni ko'rinishingiz quyib qo'ygandek jinoyatchiga o'xshaydi deyishdi. Xo'sh, siz nima deysiz? Ruhan? Ruhan yaramas! Unda qilmang! Yuragim yorilay dedi-yu. Axir bu meni birinchi mustaqil ishim. Siz judayam yomon ekansiz. Sizni yomon ko'raman. Mana sizga. Sizdan nafratlanaman. Eshityapsizmi? Sizdan nafratlanaman. Ruhan! Ana, Dev keldi. Ichamiz. Bugun rosa xursandman. Xursandliging sababini aytmading-ku, og'ayni. Bugun havo juda ham yaxshi. Ha, shunday. Esayotgan yengil shaboda tun og'ushi naqadar yoqimli. Dev, bo'ldi. Bunday gapirma. Men qo'rqaman. Qo'ysang-chi, og'ayni. Nimadan qo'rqasan? Ha, bir savolimga javob ber. Isming nima edi? Rohan. Ha, Rohan, Rohan, qani gapir, Rohan. Sanch bilan o'rtangizda haligiday biror gap yo'qmi? Biror gap? Hech unaqa gap yo'q, og'ayni. Tasodifan uchrashib qolgandik. Rostdanmi? Rostdan. Rostdan, ha? Rostmi?
Bunca sürüştürüp kaldın. Yok, şunday. Bolalikdan birga o'sgan dostum, menga rost gapirarmikin yo yo'qmi deb so'radimda. Demak, rost gapiryapsan-a? Shu yerda to'xtating. Qancha bo'ldi? 25. Ya beni eshitishniyam istamayman. Senga necha marta aytdim, qoch, yo'limni to'sma. Jinni bo'lganmisan? Shunday katta odam. Qursan bo'lsang-chi. Omading kelib turibdi-ku. Menga hech qanaqa omadni kerak yo'q, tushunarlimi? Nima uchun shovqin solasan? Bar daraxt tushib qancha topishingni bilaman. Ayni xo'jayinning ko'ngillari senga tushib qoldi-da. Gapga tushunasanmi yo'qmi? Menga yordamingni kerak yo'q. Bunga zorqib qolganim uchun senga yordam bermoqchi bo'lyapman. Sendan boshqa qizlar ham qalashib yotibdi. Bor bo'lmasa o'sha qizlar bilan gaplashaver. Meni o'z qolimga qo'y. Nima gap? Tinchlikmi? Rohan. Rohan. Bu meni majburlab. Yursang-chi. Boryo'g'i bura qolsasan-ku, nima uchun noz qilasan? Qani yur. Yur. Voy. Kimsan? U qayliqmi? Nega menga aytib qo'ymading-a? Mehta! Voy Mehta, shoshma! Hop seni nima? Hali ko'rsatib qo'yaman. Rohan. Yur. Yasir, mana bu yerga. Yana mana bu yerga. Bo'ldi, sir, rahmat. Bo'ldi, bo'ldimish. Puldorda pulini olib qo'y, yuborasanlar. Bu chiro vazini yaramas. Nima? Noto'g'rimi? Yo'qotuni. Ichkariga kirib bir changini qoqib qo'y. Qoyili. Bu shaharda politsiyadan cho'chishmaydi, ha? Men Panjobdanman. Bizda odamlar politsiyachilar poyiga ta'zim qilishadi. Kechirasiz, sir. Yana bitta imzo. Yana bitta. Aha. Thank you. Yarim tunda bezovta qilganim uchun kechirasiz, uzr. Rahmat. Qani yuring, yuring. Garovga pul to'lab ozod qilish qonuniy tarzda bajarildi. Ana endi biror kishi Narohan sohibga va menga og'iz ocha oladi. Xushvand har kishini xursand ko'rishni istaydi. Shunday sohib, nima dedingiz? Bundan keyin Narohan sohib, o'shanaqalardan yiroqroq yurishingiz kerak. To'g'ri. Bilasizmi, u yaramaslar jirkan ishlar qilib yurishadi, qizlarni sotishadi. Bu politsiya mahkamasi o'shanaqa ifloslarni tutishga qurilgan. Sizlar yaxshi oila farzandlarisiz. Shunday emasmi, sohib? Mabodo yordam kerak bo'lsa, kamina xushvachanda xizmatingizga qaytaring. Xushvachanda sohib, rahmat. Sizga rahmat. Haligi ozishxonani olib chiq. Rahmat. Mayli, xayr. Alla kimlarni deb boshingga balo orttirib yurasan. O'zimizni qo'shni qiz-ku. Bardara qolsa bo'lsa, istagan odam zo'ravonlik qilaveradimi? Falsafa o'qishni bas qil. Qo'ysang-chi. Qoyili. Buvi, buvijon, sizga sanch haqida aytib katta xatoga yo'l qo'yibman. Xushxabar aytib suyunchi olaman deb o'ylagandim. Bunday bo'lishini bilganimda aytmagan bo'lardim. Agar diyor sohib sanchni bu yerga chaqirtirganimizni bilib qolsalar bormi? Ishdan haydalaman axir. Jim bo'lsang-chi, namuncha vahima qilasan. Mana men turibman-ku. Bor qara, kelyaptimikin? Albatta kelyapti-da. Ha, bu, ana keldi. Buvijon, xushyor bo'ling. Tashvishlanma. İçkariga taklif qil. Ha, hozir. Bor. Ketyapman-ku. Keling, keling, xush kelibsiz. Marhamat. Haligi janob Mali. Ha, bilamiz. Buvim biladilar, tanishing. Dev sohibning buvlari. Assalomu alaykum. Salom, qizim. Buvi, Sanch. Kel, qizim, o'tir. Keling, o'tiring. Xo'sh. Hmm.
ko'nglimdagidek qizni yoqtiribdi. Nima? Haligi bilasizmi? Uyni qiz bola jihozlagida bo'lsa butunlay boshqacha bo'lib ketadi-da. U dala hovli bo'ladimi yoki uyimmi? Haligi o'zi janob muallim meni dastlab idoralariga chaqirtirgan edilar, lekin keyin qo'ng'iroq qilishdi. U idorasiga kechroq boradigan bo'lgandi. Majlisda. U badan tarbiya. Ha, badan tarbiyachilar bilan majlislari bor edi. Yaxshi, qizim nima ichasan? Qahvami, choymi? Yo'q, ovora bo'lmang hali. Xolamas, buvi degin. Xo'p, buvi. Qizim, biznikiga birinchi kelishing, biror nima ichmasang bo'lmaydi. Qahvani yaxshi ko'raman. Juda yaxshi, unda oshxonaga borib qahva tayyorla, ikki kishilik bo'lsin, men ham ichaman. Nima? Nima? Qahva tayyorlashni bilmaysanmi? Bilaman. Bor tayyorlab ke bo'lmasa. Madhur. Labbay. Unga oshxonani ko'rsatib qo'y, kelinga nima kerak bo'lsa. Kelinga bugun ruxsat berib yuborganmiz-ku, dam olyapti. Uni nima kerak bor? Mana men borman-ku. Sanch xonimga nima kerak bo'lsa, hammasini topib beraman. Qani yuring. Xo'p. Yuring. Qizim. Labbay. Menga qara. Ibodat qilgan joyimda ko'z oynagim qop ketibdi. Olib kelib olmaysanmi? Bu yoqdami? Ha. Nima, boshnasi balandmi? Hay, tentak. Men tuflisi nimas, ibodat qilishini aytayapman. Ko'rdingmi? Zamonaviy bo'lgani bilan xudojoy qiz ekan. To'g'ri. Buva, ko'zoynagingiz. Rahmat, qizim. Yuring. Madhur, haligi kitobimni... Buva, Sanch, siz bu yerda? Dev, uni men chaqirtirgandim. Sanch, uch kishiga qahva tayyorla qizim, bittasi achchiqroq bo'lsin, deb achchiqroq ichadi. Bu yoqqa xonim, yuring. Xo'p. Bu jon, shoshqaloqsiz-da. Qoyilman senga. Juda yaxshi qizni yoqtiribsan-da. Xuddi shunaqa kelinim bo'lishini orzu qilardim. Qayerdan topding buni? Haligi u Rohan tanishtirdi. Juda savob ish qildi-da. Hozir yonimda bo'lganida peshonasidan o'pib qo'ygan bo'lardim. Kes seni o'pib qo'ya qolay. Mayli. Orzularimni ro'yobga chiqaryapsan-da. Shunday qiz kelinimiz bo'lsa, uyimiz nurga to'ladi. Nimalar qilib qo'ydingiz? Bir chiroyli turgan uyni o'zgartirib olibsiz. Uyingiz chiroyligini qilib qurilgan ekan. Lekin uni omborxonaga aylantirib yuboribsiz-u. Hamma narsa har qayoqda sochilib yotibdi. Shunga o'rganib ham ketgan ekansiz-da. Bekorga ovora bo'libsiz. 3-4 kunda yana aslidagi bo'ladi qoladi. Hech qachon. Nima? Bu uy hozir qanday ko'rinishda bo'lsa, shundayligicha turishi kerak. Agar uy ozoda, sarishta bo'lsa, ko'ngil xotirjam, kayfiyat chog' bo'ladi. Mening ko'nglim shunda g'amchoq. Siz faqat o'zingiz o'ylaysiz-da. Ertaga yoningizda umr yo'ldoshi paydo bo'lsa, bu bechora qanday chidaydi? Boshqa biroq chidasa chidar. Ammo men hech ham chidolmayman. Bu so'zlar og'zimdan chiqib ketdi deb meni aldashga urinmang. Chunki ular qalbingiz tubidan chiqqanini bilib turibman. Choli choli mere dil ko chudaya tune ho ho ho
bildirmay qalbimni o'g'irlab ketding. Jodu ko'zlar ila sehrlab ketding. Bilmay qoldim men ham naylading. Meni o'zingniki aylading. Shirin so'zlar bilan qalbimni yoqding. Tomirlarda qon bo'lib, jon bo'lib oqding. Endi ko'zim sendan boshqani ko'rmas. Muhabbating ila bo'ldim men so'rmas. Sen meni ko'kdagi hilolimdirsan. O'g'irlab ketilgan oromimdirsan. Bilmay qoldim men ham naylading. Meni o'zingniki aylading. Dunyo hai meri. Apne basaya tumne ho Chiroqni o'chib qolganini qarang. Menga qolganda doim shunaqa bo'ladi. Endi ishga kirishganimda bir ishkal chiqib turadi. Lekin shunday ko'ngilsizlikni ham o'ziga yarasha gashti bo'ladi. Qarang, chiroq tagida o'tiramiz desam, sham atrofida o'tirishga to'g'ri keldi. Ofarin. Sham atrofida o'tirish qanday zo'r. Qoyilman Rohan. O, shodi xurramsan. Meni esa taklifam qilmadingiz-a? Yaxshi odam shodligini do'sti bilan baham ko'rib, yana ham quvonish kerak-ku. Ha? Gapim to'g'rimi? Sanch? To'g'ri? Gapir. Ha. De, birdan menga tushuntirishingni hojati yo'q. Hammasini tushunib turibman. Qalbingizda muhabbat chirog'ini yona boshlaganini ko'rib turibman. Ikkovingiz ishq balosiga giriftor bo'lganingizni bilib turibman. Xo'sh, men noto'g'ri tushunmabmanmi? Tasanno do'stim. Do'stga qanchalar sadoqatli ekanligingdan hayratga tushib qoldim. Bolaligimizdan shu kungacha hayotimizdagi qayg'u va quvonchni baham ko'rib keldik. Bir narsa olsak yoki biror narsani yo'qotsak bir-birimizga aytmaguncha o'zimizni qo'yarga joy topolmasdik. Lekin bugun hayotingdagi eng katta xushxabarni mendan yashirding. Yo'q, dev, unday emas. Jambol. Indamasdan gaplarimni eshit.
Senden Sanç bilan munosabatlaring haqida so'raganimda, sen doim o'rtamizda hech qanaqa gap yo'q. Biz shunchaki do'stmiz derding. Shunday deganmiding? Ha, shunday deganding-a? Ha, aytgandim, lekin unda nima unda? U paytda hech nima yo'q edi. Endi esa bo'p qoldi demoqchimisan? Bilaman. O'sha kuni nima uchun? Bor haqiqatni ro'y-rost aytmaganingni bilaman. Chunki bir necha kun yashab qolay degansan. Agar o'sha kuni Sanchni sevishingni aytganingda o'sha zahoti otib o'ldirardim. Devsiz! Sanch! İltimos Sanch, siz jim turing. Dev, shoshma, tushuntiray. Hech nimani eshitishni istamayman. Hech nimani eshitmayman. Men Sanchni yaxshi ko'raman. Jonimdan ortiq ko'raman. Sevgilini mendan tortib olib, yaxshi ish qilmading, Rohan. Qoldiryapsanmi? Yuraging tez-tez ura boshladimi? Nafasing to'xtab qoldimi? Ay, Sanch. Shunaqa qo'rqoq. Shalvaragan bilan hayotingni bog'lamoqchimisan? Bu qanaqasi? Sanch. De, brother, jonim chiqib ketay dedi-yu. Joning chiqib ketay dedim-a? Bechora. Sanch. Bebaho yigitni tanlabsan. Kela qo. Oilamizga xush kelibsan, go'zal qiz. Kelangizga baxt saodat tilayman. Bujon! Bujon! Qarang kimni boshlab keldim? Sizni bo'lajak keliningiz. Jim bo'l, boshlab kelganmish. Sanchni men chaqirdim, o'tirsin. Uni o'zim chaqirtirganman. Rohan, ko'nglimdagidek kelin topibsan-da. Rahmat. Sanch, sen tanlagan yigit ham millionlar ichida yagona. Millionlar nima? Xudoyim bunaqa yigitni boshqa dunyoga keltirmagan. O'zi juda ham yaxshi, lekin jahli chiqqudek bo'lsa, o'zingga ehtiyot bo'lishingga to'g'ri keladi. Keyin bilasanmi, o'ta qaysar. Bir ishni ko'zlasa, aslo qilmay qo'ymaydi. Ha, qizim. Yana bir tarafini aytib qo'yay senga. Ko'ngli ranjisa, kechirish qiyin bo'ladi. Bir necha yil o'tib ketsa ham aslo unutmaydi. Nimayam derdim. Bola bechora yoshligida ko'p azob chekkan. Men har qancha mehrimni bersam ham, lekin ota-ona o'rnini bosolmayman. Nimalar deyapsiz, buvijon? Ikkalamizga shunchalar mehr bergansizki, hatto ota-onalarimiz yo'qligini ham sezmaganmiz. Buvijonimiz mehr daryo insonlar. Shuning uchun ham buvijon, bugun sanchikimiz Oqfotxiyaga olgani keldik. Voy, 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 o'rgildim sendaqa kuyovdan. Jim, jim bo'lroqan. Jim. Buvijon. Rohaningiz hamisha mendan oldinda, buvijon. Bu safar ham shunday bo'ldi. Aslida men to'y rejasini tuzayotgandim. Sanchni yoningizga olib kelib, shu qizni yoqtirib qoldim. Biz bir-birimizni sevamiz, turmush qurish niyatidamiz. Oq fotiha bering demoqchi edim. Keyin esa xatirlashdim. Sanch meni emas, Rohanni sevgilisi. Ular bir-birlarini sevishadi derdim. Bujon, rosa hangoma bo'lardi-a? Bujon? Ha? Rosa qiziq tomosha bo'lardi-a, Bujon? Ha. Hoy, Sanch, keling. Keling. Qani kela qoling, xonim.
Bu can, bari bu ruhsuzge gelin buladık o. Dev. Bu can. Dev. Hiç ne demen yıldırmaz. Bu cansız. Sanki kuyumda gidip gelin buladık degendin gize. Şunday... Xuddi shunday keliningiz bo'lishini istagandingiz-a? Ha. Uroxanga turmushga chiqayotgan bo'lsa, nima bo'pti? Baribir u sizga kelin bo'ladi-ku. Bujon, menga qarang. Agar hozir sizdan ikkalamizdan ko'proq qaysi birimizni yaxshi ko'rasiz? Deb so'rasam, javob berishga qiynalasiz-ku, ha? Aslini olganda Rohanning quvonchidan biz ham quvonishimiz kerak-ku. Hamma ishni chetga surib, avvalo to'yga hozirlik ko'rishimiz kerak. Rohanning baxtiga to'g'anoq bo'lolmayman. Chunki u meni yolg'izgina o'kam. Rohan? Salom Rohan. Ye, sanch, siz misiz? Bu yerda nima qilib turibsiz? Haligi Dev birga qahva ichamiz. Mehendi bariga keldiganda uni shomdan beri kutib turibman. Devni kutyapsizmi? U kishi meni yangi uylarga chaqirtirgandilar. Yangi uyiga? Ha. Juda ham qiziq u. Bo'pti, mayli yuring birga boramiz. Mayli, ketdik. Yo'q, chiq ko'chaga. Hech cho'ntagingda puling bo'lmasa nima ekrasan, nima? Senga tekin tomosha bor ekan bu yerda, yo'qol. Chiq. Bo'ldi, bo'ldi, ketyapman. Uchrashgani bundan tuzukroq joy topilmadimi? Menga shu barni oldida turgin degan dedi. Xo'p, buni qo'ya turaylik. Siz haqingizda oyimlarga aytgandim. Ertaga kechki ovqatga taklif qildilar. Ye, bu qanaqa taklif bo'ldi, dadurustini? Nima qipti? Tayyorgarlikka 2-3 kun kerak-ku. Siz nimaga tayyorlanasiz? Qanday bo'lsangiz shunday boraverasiz-da. Men o'zim emas, oyingizni nazarda tutyapman. Ovqat yetkaza olmaydilar deb qo'rqaman. Rohan. Bo'ldi, bo'ldi xola. Yel, oling. Rahmat. Oyjon, bilasizmi, Rohan bilan janob Maliya juda ham qalin do'st. Ular bolalikdan doim birga. Tushundim, qizim, bu haqda menga aytganding. Janob Maliyadek insonlarning do'stlari ko'p bo'lishi aniq. Bunga ajablanishni hojati ham yo'q. Shundaymi, janob Rohan? Ha. Sizni shaharni istagan yerida, istagan vaqtda osongina topish mumkin ekan. Asosiy ishingizdan bo'shab, sayr tomoshaga qanday vaqt topa olasiz? Umuman sizni kasbingiz nima? Nima ish qilasiz? Hozircha hech qanday ish bilan mashg'ul emasman. Guruchdan uzatvoring, iltimos. Minnatdorman. Bilasizmi, shu biznes bobida hech omadim chopmadi-da. Bir ishga qo'l urgandim. Ishim yurishmay yopilganidan keyin bundoq o'ylab qarasam, bo'lmaydigan ishni boshlagan ekanman. Bilasizmi, xola, odamlar insof nimaligini unutib qo'yishgan. Hamma yolg'on gap bilan ishni bitirib ketadi. Masalan, bozordan oddiy bir ko'zachani olib, ustidan rang yugurtirib, kattaroq do'kon peshtaxtasiga qo'yingda, unga jarangdorroq nom bering. Shunda 10 barobar qimmatiga sotiladi. Yoki mashhur kino yulduzi qo'liga tutqizib suratga olsangiz, 100 barobar qimmatiga sotishingiz mumkin. Umuman olganda, menga pulni hech ham keragi yo'q. Tirikchiligim o'tib turibdi. Meni quvontiradigan narsalarim unchalik qimmat emas. Odamlar kayfiyatlarini chog'lash uchun diskoteka, barlarga borib pul ketkazishadi. Men daryo qirg'og'ida o'tirib baliqlarga yem tashlashdan rohatlanaman. Meni yashash tarzim shunaqa oddiygina. Janob Rohan, hayotni shu tarzda o'tkazib bo'lmaydi. Yashash uchun biron ish bilan ham shug'ullanib turish kerak bo'ladi. Umuman olganda umrimni bekor yurib o'tkazish niyatida emasman. Mendagi muammo shundan iboratki, muammoingizni yaxshi tushunib turibman, janob Rohan. Hayotda nimagadir erishmoq uchun ko'p mehnat qilishga to'g'ri keladi. Hayot sinovlariga dosh berish kerak bo'ladi. Siz esa bulardan anchagina yiroqda ekansiz. Sizda qalar u noto'g'ri bo'lmas kelmaydi deb har narsadan bahona topib yurasizlar. Oyi, sizda hayotingiz hozircha yaxshi. Lekin hammasi jonga tekkach, umid butunlay so'ngach,
İnsan şükürlükke tushib ichkilikka yo giyohvandlikka berilib ketishi turgan gap. Keyin nima bo'lishi mumkinligini o'zingiz yaxshi bilasiz. Tushunyapsizmi gaplarimni? Marhamat, shirinliklardan oling. Rahmat. Sanchni men hayotda o'z o'rnini topib olgan insonga uzatmoqchiman. Agar ona yolg'iz qizini baxtini, kelajagini o'ylab oldiga shunday maqsad qo'ygan bo'lsa, buni nimasi yomon? Men haqmanmi, janob Rohat? Mutlaqo haqsiz. Sizni tushundim. Menga tushuntirish usulingiz juda ham yoqdi. Odamlar tanbeh berib, urib-so'kib, yig'latib tushuntirishadi. Siz esa ovqat bilan siylab tushuntirdingiz. Mehmon do'stlik uchun rahmat. Xayr, Sanch. Oyi, bu Sanch, aytish zarur edi. Qarindamay yurmaymizmim qani, bildingmi? O'ldiraman. Çapaldın. Rohan. Obara bolasa. Koyvar. Koyvar. Kızı koyvar. Bunda kıma Rohan. Koyvar. Nimaga shoqib qilyapsan? U anavi qizni otib qo'ydi, bechorani o'ldirdi sohib. Sohib menga qarang, u juda ham yomon odam. Men qizni qutqarishga rosa urindim sohib. Urindim. Hibsga oling uni. Men uni qutqarishga rosa urindim sohib. Nimalar deyapsiz janda sohib? Rohanni ozod qila olmaysizmi? Shunga majburmiz janob Maliya. Bu safar sud hukmisiz ozod qilolmaymiz. Sizga bu gapni aytishdan o'zim ham xijolatdaman. Lekin bu qonun, unga itoat etish lozim. Gapim to'g'rimi, sohib? Keyin, janob Maliya, bu oddiy ish emas. Qotillik yuz bergan. Murdasi ham topilgan. Qotillikni ko'rgan guvohlar ham bor ekan. Mehendi barda raqsga tushadigan qizni o'ldirgan ekan. Bo'ldi. Bo'ldi, o'zingni bos. Unga hech narsa bo'lmaydi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, chanda ishladi. Ham xatri? Ha. Hujjatlar menda. Ha, mashinani chaqirtirib tur, ketyapman. Janob Maliya, meni kechirasiz. Vazirlikka borishim kerak ekan. Lekin chanda sohib. Juda ham zarur ekan, bormasam bo'lmaydi. Hoy, havoldor, menga qara, sohib nima istasalar ber, choymi, qahvami? Xo'p bo'ladi, sohib. Dev. Unga hech nima bo'lmaydi, o'zingni bos. Hech nima bo'lmaydi. Men albatta Rohanni ozodlikka chiqaraman. Rohan himoyasiga meni tanlabsiz, Maliya sohib. Bu men uchun sharaf.
Doğrusunu aytsam, kundalik daftarimga nomingizni yozib qo'yib, chaqirishingizni sabrsizlik bilan kutayotgandim. Bilasizmi, Maliya sohib, o'zim endigina huzuringizga boraman deb turgandim. Yo'qlatib qoldingiz. Taqdir taqozosi bilan ruhanni qoralash menga topshirildi. Vazifamni ado etishimga to'g'ri kelyapti. Lekin men sizga bir haqiqatni aytib qo'ymoqchiman. Odamlar hayoti hukmatni emas, balki siz kabi insonlar qo'lida. Shu bois do'stingiz ruhanni ozodlikka chiqarish uchun barcha ishga tayyorman. Maliya sohib, bu ishni birinchi kuniyoq chappasiga aylantirib tashlaymiz, ikkinchi kuniyoq uni aybsiz deb ozod qilishadi. Ana, janob Maliya. Bu yog'i mustahkam kelishuv bo'ldi. Tashvishlanishingizga asli hojat yo'q. Janob Kulkarni ikkimiz ishni do'ndiramiz. Himoyachi bilan qoralovchi birgalikda. Endi Rohanning ozodlikka chiqishi aniq. Sizlarga qancha pul kerak bo'lsa, olasiz. Men oladigan haqingizdan 10 barobar ko'proq haq to'layman. Lekin Rohan Poddar, Rohan Poddarni nima bo'lganda ham qamoqdan tashqariga chiqarmasligingiz kerak. Kiyimlaringni yecha mana bularni kiyib ol. Eshityapman senga. Nimaga jim turibsan? Qani bo'l. Tezroq qimirla. Jinoyatni qildingmi? Endi qonun oldida javob berasan. Sudya janoblari, bu qotillik qachon va qay holatda yuz berganini na janob Vyas, na sud hay'ati va na men shu paytgacha tushunib olganimiz yo'q. Shuning uchun janob Ruhan tushuntirib bersalar. Janob Ruhan, voqeani batafsil gapirib bersangiz. Qachon, qanday, nima uchun shunday bo'ldi? Birinchi bayonotingizni eslashga urinib ham yurmang. Chunki yolg'onni bir xilda takrorlash ancha mushkul. Qani, gapiring. O'sha kuni tunda uyga qaytayotgandim. Qarasam bir necha bezori bir qizni qiynab zo'ravonlik bilan ular necha kishi? İki kişi şekilli. Şekilli? Yani siz ularını yaxshi ko'ra olmagansiz, shunday mi? Bunga sabab nima edi? Ularni yaqindan gapirsangizchi. İki kishi edi. Ular nima ish qilishayotgandi? Aniq gapiring. Ular bir qizni zo'ravonlik bilan taksiga solishmoqchi bo'lishayotgandi. Demak, siz bir nechta bezorlar bir qizni majburlab taksiga solishmoqchi bo'layotganlarini ko'rgansiz. Siz ular xavfli bo'lishlari mumkinligi, yonlarida pichoq yo boshqa qurol bo'lishi haqida o'ylamadingizmi? U paytda qizni bezorlarga qarshilik qilayotgan qiz siz uchun begona emas, yaqin kishingiz edi. Shuning uchun uni hayotini saqlab qolish maqsadida esingizni yo'qotib, ularga tashlangansiz. Qani aytingchi, Kajol yaqin kishingizmi yoki yo'qmi? Ha, biz tanish edik. Uni qasddan o'ldirganim yo'q. O'qni unga qaratib uzmagandim. Aynan unga qaratib otgansiz. Uni hayotingizdan butunlay o'chirib tashlamoqchi edingiz. Bir muddat u bilan aysh ishrat qilgach, joningizga tekkandan keyin qutulmoqchi bo'lgansiz. Bo'lishi mumkin emas. Endi uning go'zal chehrasi, qaddi-qomati siz uchun ahamiyatsiz edi. Ko'nglingiz undan sovugandi. Lekin u sizdan ajrashishni xohlamasdi. Qulay fursatdan foydalanib uni otib o'ldirgansiz. Yo'q, yolg'on gapiryaptilar. Yolg'on emas, bu haqiqat. Sudya janoblari, men bu yerga Ruhanning yaqin do'sti janob Dev Maliyani taklif qilmoqchiman. Janob Maliya, siz Ruhan bilan bolalikdan do'stsiz. Ha. Uning qilmishi haqida nima deysiz? Undagi bu yomon odatlarni sezgandirsiz. Unga tushuntirishga, yomon yo'ldan qaytarishga urinib ko'rganmisiz? To'g'risini aytsam, bu yerda aytilgan gaplarning hammasi noto'g'ri. Ruhan unday emas. Ruhan bunday ish qilishi mumkin emas. Yolg'on. Ruhanning ba'zi qilmishlari boshqalar uchun yangilik emas. Ma'lum ma'noda bundan siz ham voqifsiz. 7-may kuni
Saat 2'de Juhu polisiya mahkamasida nima qilgandingiz? Rohanni ozod qilishlari uchun garov puli olib kelgandim. Politsiya Rohanni nima uchun hibsga olgan ekan janob Maliya? U bezorlar bilan yoqalashgan edi. Bunga sabab bir qiz. O'sha o'ldirilgan qiz edi. Menga qarang. U qiz Rohanni qo'shnisi edi. Rohan uni tanirdi, unga yordam bermoqchi bo'lgan. Janob Maliya. Rohan bilan u qiz o'rtasidagi munosabatga mening ham aqlim yetadi. Sizga janoblari, ko'rilayotgan ishda ba'zi noaniqliklar borligi sabab ayblanuvchi bilan yana Biror fikr bildiring janob Maliya. Janob Maliya. Qo'yinglar iltimos, qo'yinglar. Gapingizni eshitishni istamayman. Bas. Bugun sizda hammasini eshitib, ko'rib bo'ldim. Rohan poddar. Qanday qiyofa? Qanday ta'riflar? Shirin so'zlar. Ma'sum chehra. Nahot. Hech kim ishongim kelmaydi. Siz meni do'stimmisiz? Lekin nimaga uni kirdikorlarni mendan yashirdingiz? Agar Rohan bugun o'sha kursida o'tirmaganida, men uni asl qiyofasini ko'ra olmay yuraverardim. Qanchalar razillik bu. Kim bo'l bas qilsan, iltimos. Haqiqatni bilmay turib, uni qoralashga shoshilma. Ular hamma ishni chappasiga aylantirib yuborishdi. Ha. U qiz Rohanning qo'shnisi edi. Ular bir-birlarini yaxshi bilishlari ham to'g'ri. Lekin haqiqat shundan iboratki, ular o'rtasida hech qanday yaqinlik bo'lmagan. 22 yil. 22 yildan beri qalin do'stmiz. O'tgan yillar ichida undan hech bir yomonlik jihatini sezganim yo'q. O'zingcha. O'zing ham uni yaxshi bilasan-ku. Bila turib shubha qilyapsan, ha? Uning og'zidan biror marta yomon gap eshitganmisan? Yo bo'lmasa biror qimorxona yoki tungi bar oldida uchratganmiding uni? Gapir! Sen mahkamaga boraver. Xo'p, yaxshimisan? Ha, muammo yo'qmi? Yo'q, o'tir. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bu yog'i taxt. Sudda bir marta yolg'on gapirsang bo'ldi. Ertaga fojia tafsilotlari boshqatdan so'raladi. Sen o'sha kuni qo'limda qurol bo'lmagan, o'q ham uzmaganman deysan, tushundingmi? Iya, axir qo'limda to'pponcha bor edi, o'q ham uzganman. Ha, ha. Bilaman. Shundayligini men yaxshi bilaman. Lekin sudda yolg'on gapirishingga to'g'ri keladi. Yolg'on gap bilan haqiqatni bir marta yolg'on gapirsang, do'zax eshigi ochilib qolarmidi? Axir bu hayot mamoting masalasi. Nafaqat sening hayoting. Qamalib ketsang, sevgan qizingni umri ham xazon bo'ladi-ku, tentak. Politsiya xulosasi va janob Kulkarni keltirgan dalillar barcha-barchasi uydirma, yolg'on, sudya janoblari. Haqiqat shundan iboratki, janob Rohan Poddar ojiza qizni bezorlar changaldan qutqarish maqsadida yoqalasha boshlagan. Olishuvda Rohan Poddar ustun kelib, ularni yengadi va ulardan yiroqlasha boshlaydi. Ana shunda bezorlardan biri to'pponcha chiqarib, Rohanga o'q uzadi. Buni ko'rgan Kajol uni to'xtatish maqsadida tashlanadi. Shunda o'q Kajolga tegadi. Sudya janoblari, o'sha paytda Rohan Poddarning qo'lida qurol bo'lmagan. U o'q ham uzmagan. Janob Rohan Poddar, shunday bo'lganmi? Ha, shunday. Janob Rohan Poddar, sizga bir gapni aytay. Ushbu jinoiy ish bo'yicha hujjatlar qo'limga tushganda qattiq afsuslandim.
Padar buzurg oringiz har kishanda sifatlar qanday ulug' inson bo'lgani yodimga tushdi. Bu kishi shahrimiz rivoji uchun ko'p ishlar qilganlar. Qator maktablar, kasalxonalar u kishining ko'magi bilan qurildi. Qalbimizda u kishiga nisbatan qanchalar hurmat, ehtirom mujassam. Shunday zotning farzandini jinoyatchi kursisida ko'raman va uning jinoyatini ochib berish mening zimmamga tushadi deb hech qachon o'ylamagan edim. Shuning uchun qattiq istirobga tushdim, qattiq xafa bo'ldim. Odam bolasi xato qilishi mumkinligini tan olaman. Bu o'tkinchi dunyoda xato qilish, gunoh qilish har banda boshida bor. Lekin gunoh uchun tavba qilmay uni berkitmoq undan ham katta gunohdir. Agar siz padar buzurg'oringizni hurmat qilsangiz, uni ruhi bezato bo'lishini istamasangiz, aybingizni tan oling. Ha, qo'limda to'pponcha bor edi. Keyin o'q ham uzgandim. Roxan Paddarning aybini tan olayotganini tushunish sud hay'ati uchun muammo bo'lmasa kerak. Suiqasd sababini sizlarga avval ham aytib o'tgandim. Mayxo'rlik va ishratbozlikning o'zi bir jinoyat. Ustiga ustak Roxan Paddar qotillik sodir etib, nafaqat o'zi, balki oilasi sharni ham bulg'adi. Shuning uchun u qasddan jinoyat qilganlikda ayblanib, qattiq jazo olish kerak. Gapim tamom, sudya janoblari. Guvohlar ko'rsatmalari va sudda keltirilgan dalillarga asoslanib, ayblanuvchi Roxan Poddar qotillik qilganlikda aybdor deb topiladi va sud Roxan Poddarni jinoyat kodeksining 302-bandiga ko'ra aybdor deb topib, 14 yilga qamoq jazosiga hukm qiladi. Bu jon men. Yo'lamang bo'jon, olib keting. Yo'lamang. Batra xonim. U meni sharmanda qildi. Endi odamlar meni la'natlashlari kerak. O'rtamizdagi munosabat do'stlikdan ham ziyodaligini, aka-ukaligimizni hamma bilardi. Bu jonim esa uni mendan ko'proq yaxshi ko'rardilar. Hech bo'lmasa, buvimizni o'ylasa bo'lardi. Buvim bilib qolsalar nima bo'ladi? Ularga qay yuz bilan qarayman deb ham o'ylamabdi. Sanch. Sudda bo'lgan gaplarni senga aytib ham bera olmayman. Hech ham tushuna olmayapman. Nahot inson bo'la turib, shunchalik pastkashlikka borsa. Roxan, ko'z o'ngimizda qanday edi-yu, asl qiyofasi qanday bo'lib chiqdi? Hayotimda hech kimdan pand yemadim. Ishbilarmonlikda hech kim menga teng kelolmadi. O'zimning rejam, aqlim bilan oyoqqa turdim. Lekin yaqin do'stimni, qadrdon inimni tushuna olmadim. Rohanni tushuna olmadim. Qayerda xatolik yo'l qo'ydim ekan? O'ylab, o'yimga yetolmay qiynalib ketdim. Tushunolmay qiynalib ketdim. Janob Mole. Dio, lati yemadesmi? Hechqisi yo'q. Hechqisi yo'q, Sanch. Yaxshi.
bo'libdi, Zuma. Marhamat, janob Mali, o'tiring. Rahmat. Uzr. O'tiring, iltimos. Uzr. Uzr. Badraxonam. Bu ishdan qanchalik tushkunlikka tushganimni, iztirob chekkanimni aytib bera olmayman. Menga qarang, janob Maliya. Siz do'stingiz uchun ko'p yaxshiliklar qildingiz. Vaqtingiz ajratdingiz, pul ham sarfladingiz. Agar u shunaqa bo'lsa, sizda nima gunoh? Gaplarimga quloq soling. Uni xayolingizdan butkul chiqarib tashlang. Qizimni vaqti bor ekan. Xudo bir asradi. Do'st. Do'st qanday bo'lishini bilarmidi u? Yana bir qizni deb, a? Men undan so'radim. Sanch bilan oralaringda bir gap bormi dedim. U yo'q dedi. Endi o'zidan ko'rsin. Yo'q bo'lsa, hech qachon bo'lmasin. Ey sohib, bu yoqqa yo'l yo'q. Yo'l bor. Men ko'rib turibman. Keng va ravon yo'l. Endi men uchun yo'llar ochiq. Butunlay ochiq. Qani qizlar, bo'ldi, chiqinglar. Nima yoqmoqchimisan? Kechirasiz, birodar. Vaqt bo'ldi. Qani bo'linglar. Kechirasiz, soqib, bo'ldi, chiqinglar. Shoshma, bu oxirgi qadam. Oxirgi qadam bo'lsa nima? Tuni bilan ichmoqchimisiz? Ha, uka, nima yoqmoqchimisan? To'xta, shoshma. Lekin komissar, shoshmay tur. Qani qizlar, raqsga tushinglar. Oy, musiqangni qo'ysang-chi. Lekin komissar o'rinbosari, o'sha komissaring kim bo'pti? Ey, yana boshim balo qolgan bo'ldi-da. Men shu yerda ekanman, hech kim churq eta olmaydi.
Ignoranza Pelicedana Rezi. Upar Parti Kuşası, Panyurvalium Mahallası, Çitruvali Tumana, Ankara Pradeş Tatı'dan. Doğru. Doğru. Dört, dört. Ertalab saat 8:20 da poyezd uying tomon jo'naydi. Kech qolmagin. Senga o'xshagan turk sovlardan yana bir nechtasi bor, o'zing bilasan. Ularni ham birga olib ket. Bo'lmasa sen tufayli baloga giriftor bo'lishadi. Qani tort. Bo'la qol. Hoş geldiniz sir. Ne maklepsizler? Bu yerga biror tadbirda ishtirok etish uchun kelganmanmi yoki mansabdor shaxsmanki mulozamat qilib hujjatlaringizga qo'l qo'ydirib olsangiz. Ko'nglimni ko'tarmoqchi bo'lsangiz iltifot va sovg'alarning hojati yo'q. Vazifangizni vijdonan bajarsanglar shuning o'zi menga kifoya. Politsiyachi o'z kasbiga sodiq bo'lib qolish kerak. Sir, shunga imzo chekib bersangiz. Rahang Padarga 14 yil qamoq jazosi. U bir raqqosani o'ldirgan. Raqqosani o'ldirgan? Bo'lishi mumkin emas. Sir, u bilan uchrashganman. Men bilgan Rahang Padar buroning joniga qasd qilishi mumkin emas. Ishonging kelmaydi. O'shanda men Nasikda xizmat safarida edim. Qani, bor yo'g'ingni chiqarchi. Mana birodar. Hamyoyingni ham chiqar. Mana ol. Bo'yningdagi zanjirni ech. Yo'q-da, birodar. Bo'lsang-chi. Gapimga quloq sol. Hoy! Ehtiyot bo'l! Shoshma! Tushuna olmadim. U seni tunab qochayotgan edi. Sen esa uni qutqarib qolding. Sir, o'g'ri o'z ishini qilayotgandi. Haligi hamshira, doktor, advokat, politsiyachi o'z ishini qilgandi. Endi sir o'g'rini tushunsa bo'ladi. Bechora ishini qiladi-da. Sen uni bechora deyapsan? Axir u pichoq urib seni yaraladi-ku. Joningga qasd qildi. Agar o'sha pichoq qo'lingga emas, qorningga tekkanida-chi? Unda nima bo'lardi? Sir, buni xudo istamagan bo'lsa, qanday qilib qornimga tegishi mumkin? Bilasizmi, sir? Agar qornimga tekkanda men o'lardim. Men bu yerda o'lsam, u yerda mashina tagida qolib o'lardi. Ikkalamizni ham rizq nasibamiz bitmagan ekan, sir. Men shuni bilamanki, agar birovga yomonlik qilmasam, xudoyiman menga yomonlikni ravo ko'rmaydi. Fikr yuritishing boshqacha. Juda ham qiziq gaplarni topib gapirar ekansan. Meni hayron qildi. Sendek insonlarning boriga shukr. Gaplaringda shukr ma'no bor. Rahmat, sir. Arzimaydi. Qani o'zingiz aytingchi. Shunday yigit qanday qilib qotil bo'lishi mumkin? Bo'lgan taqdirda ham nima sababdan? Ha, qaysi qamoqxonada edi? Grand Branch qamoqxonasida, sir. Ertaga ilk kesni qamoqxonasiga o'tkazdi. Nima, o'lgin keldimi? O'tingchi, qani bor, yo'lni bo'shat. Janjallashma, yo'lni bo'shatib qo'ylaring. Qanday bo'shataman? Orqasidan hayda, tezroq, tezroq.
Agar o'sha o'q ko'ksinga tekkanida o'larding-ku. O'lsam o'lardim. Yaxshi bo'lardi. Qutulardim. Nekunlarni boshimdan kechirmadim. Agar hammasini o'z ko'zim bilan ko'rmaganimda, hayotda shunaqa jirkanch, qabih ishlar bo'lishiga ishonmasdim. Yordam beringlar! Rohan, senga qilingan nohaqlikdan qutulish uchun noto'g'ri yo'l tanlabsan, do'stim. Politsiya qo'lidan qochishing tashvishlaringni, jazoingni yanada oshiradi. Meni shu shaharga ishga yuborishdi. Senga yordam berishning biror yo'lini qilarman. Axir sen birovga yomonlik qilmagan bo'lsang, Xudoyim ham senga yomonlikni ravo ko'rmaydi-ku. जादू इस कदर तेरी यादों में बेखबर न जागू मैं न सो सकूं न हंसू मैं न रो सकूं
meni shunchalar sehrladingki, xayolimda yo'qdir o'zingdan boshqa, na bir g'aflatdaman, na da bedorman, kulgudan ko'zlarim to'ladi yoshga. Ishqiymoq ko'ksimni so'roqlab bordi. Tezlashib ketdi-ku yurakning zarbi. Nigadir xayolim parishon qolmadi. Nimalar bo'lyapti? Bilolmadim. Sensiz bir lahza ham yashay olmayman. Sensiz bor joyda borman, sensiz bormayman. Sensizlik men uchun o'limdan battar. Shayman ishq yo'lida duch kelsa xatar, faqat sen bor bo'lgin, yorqin tongginam, sevgi deganlari shumi jonginam. Bu yerda nima qilayotganding? Qani gapir. Sigaret. Sigaret chekayotganmiding? Mast bo'lib shilqimlik qilayotgandim desang cheramas. Har kuni tomosha ko'rsatasan. Qamoqqa tushkin kelyaptimi? Nima bo'lyapti? Qo'yib yuboring uni. Bu ko'chadagi qizlarga shilqimlik qilayotgan ekan. Hammani oldi uni do'pposlashingiz nimasi? Avvaldor, labbay, olib keting. Qani yur. Sir, bu odamlarni Sajdi, bundan keyin ko'chada bunaqa tomosha ko'rsatmang. Shundoq ham xalq bizdan norozi. Siz o'z vazifangizni so'nggi paytda vazifamni tushuna olmay qolyapman. Nima qilish mumkin, nima qilish mumkin emasligini bilmayman. Rahbariyat istagan vaqtda buyruqni o'zgartirishi mumkin. Bir ishni nihoyasiga yetkazay deganimda uni mendan olib boshqa ishga yuborishadi. O'tgan hafta Roxan Poddar ishini topshirishgandi. Guvohlarni ko'rsatmasi menda shubha uyg'otdi. E'tiroz bildirdim. Oqibatda Janda sohib ishni mendan olib, boshqa topshiriq berdilar. Meni vazifam mayor darvozasi oldida qorovullik qilib kelganlarga salom berish bo'ldi. Lekin qo'limdan ish keladi. Qobiliyatimni ko'rsatishim mumkin, ser. Holatingizni tushunaman. Ba'zan shunaqa topshiriqlarni bajarishga to'g'ri keladi. Men bilan ishlaysizmi? Komissar bilan o'zim gaplashaman. Rahmat, ser. Ser. Topshirig'ingizga ko'ra, sudya janoblari bilan gaplashib, Rahim Poddar ishi yuzasidan to'plangan hujjatlarni ko'rib chiqish uchun 7 kunga ijozat oldim. Mana hujjatlar. Men Rahim Poddarni yaxshi bilaman. U bilan suhbatlashib, hujjatlar bilan tanishib chiqqanimdan keyin menda bir necha savollar paydo bo'ldi. Birinchisi, Rohan qiz bilan o'rtalarida hech qanday munosabat yo'qligini aytgan edi. Nima uchun Chanda sohib ham, sud ham bunga ahamiyat berishmadi? İkincisi, nima uchun Rohan qizni o'ldirish niyatda bo'lmagani, aksincha uni qutqarish uchun uchrashganini tan olgilari kelmadi. Eng qizig'i, Rohan Poddar ishi oyning 2-kunchi kuni ko'rildi va o'sha kunning o'zidayoq jazo ham e'lon qilindi. Lekin Rohan shaharning mashhur biznesmeni Dev Maliyaning qadrdon do'sti, tutungan ukasi. Ba'zi ishlar g'irrom advokatlar karomatlari bilan bir necha yillarga cho'zilib ketadi. Nima uchun Rohan Poddar ishi bir kundayoq yakunlandi? Bunda biror chigallik bo'lsa kerak. Men shu ishni qayta ko'tarmoqchiman. Bu bilan yaxshilab tanishib chiqishingizni istardim. Lekin birovga ozor yetkazmang. Xo'p bo'ladi, ser. Mazur tutasiz. Ha? Kerri Batrahxonmisiz? Ha? Politsiya komissari o'rinbosari Rajiv Sindze bo'laman. Salom. Salom. Siz bilan Rohan Poddar haqida gaplashmoqchi edim. Tushunarli. Kechirasiz, xonim. Buni qayerga qo'yaylik? Ana yerga shaling. Yaxshi. Siz bemalol ishlaringizni bitirib oling. Men kutib turaman. Hech qisi yo'q. Yuring men bilan. Ko'rgazmangiz chiroyli ekan. Rahmat. Bular nima? Tumorlar.
Juda ham chiroyli. Ularning qanday xosiyati bor? Biror ishni rejalashtirgan bo'lsangiz, uni o'yin cho'ntagingizga solib qo'yasiz. Shunda ishingiz ham yurishadi, yo'lingiz ham ochiladi. Unda men olaman. Chek yozib berasiz. Ha, Sanchni ham chaqirsangiz, birat ular ikkalingizdan gaplashib olardim. Sanch qizim. Ha? Bu komissar o'rinbosari janob Sindi. Xayrli kun. Meni qizim Sanch. Keling, o'tiring. Qizim, bu kishi sen bilan gaplashmoqchilar. Yaxshi. Sanch xonim, Ruhanni qachondan beri bilasiz? Janob Sindi, iltimos Sanchdan Ruhan haqida so'ramasangiz, qanday savolingiz bo'lsa menga beravering. Kechirasiz. Balkim sizlarni biroz tashvishga solarman. Lekin u yerda bir inson taqdiri turibdi. Xo'sh, Sanch xonim? Taxminan 3-4 oylardan beri. O'tgan 4 oy ichida bir-birlaringizni shunchalar yaxshi bilib oldinglarki, turmush qurishga ham qaror qildinglar, shundaymi? Ya'ni Rohanni 5 qo'lday bilib oldingiz. Unga butkul ishongandingiz, shundaymi? Ha, lekin men xayolimga ham keltirmagandim. Oqibati shunday ishlar bo'lishini. Janob Mali, albatta hozir beraman. Sanch qizim, janob Mali Dehlidan seni so'rayaptilar. Alo, Dev. Salom. Dehlidamisiz? Yo'q, hech nima. Yaxshiman. Yo'q, Dev. Rostdan ham yaxshiman. Tomog'im biroz og'rib qoldi. Tuzalib qoladi. Yaxshi. Keyinroq o'zim qo'ng'iroq qilaman. Xayr. Dev Maliya. Ruhan aytgandi. Ikkovlari qadrdon do'st ekan. Siz uni Ruhan orqali bilasiz-a? Ya'ni sizlarni Ruhan tanishtirgan, shundaymi? Qizim janob Maliyani uyini jihozlash ustida ishlayapti. Oo, u sizning mijozingizmi? Juda katta daromad olarkansiz-da. Janob Maliya qizingiz qobiliyatidan boxabar ko'rinadi. Janob Maliya ko'rgazmadagi ishlarim bilan tanishganda unga yoqqandi. Bugungi ko'rgazma muallif ham qizim bo'ladi. Ha, ko'riboq hayratimni yashira olmadim. Batra xonim, tumoringiz hozirdanoq karomat ko'rsata boshladi. Ishim o'ngidan keladigan ko'rinadi. Rahmat. Aytgandek, agar lozim bo'lib qolsa yana bezovta qilishimga to'g'ri keladi. Mayli, xayr. Sanch. U bilan boshqa uchrashmagin ham, telefonda ham gaplashma. Uni hamma savollariga o'zim javob beraman. Janob Maliya, siz Rohanning qadrdon do'stisiz. Uni juda yaxshi bilasiz. Shunday bo'la turib, nahotki Rohan jinoyat qilganiga ishondingiz. Sudda ayblar isbotlangandan keyin tan olishga to'g'ri keldi. Guvohlar ko'rsatmalari, dalillar unga qarshi edi. Sudda qo'yilayotgan ayblovlarning qanchasi haqiqat bo'lishini yaxshi bilasiz. Rohan ishi bilan tanishib chiqib, juda ko'p tushunmovchiliklar bor degan xulosaga keldim. Aytilishicha, qiz Rohan otgan o'qdan halok bo'lgan, lekin Rohan o'qni qizga emas, unga tajovuz qilgan bezoriga qaratib otgan. Nega endi Rohan buning uchun jazolanishi kerak? Balkim bu haqda o'ylab ko'rmagandirsiz. O'ylagandim. Lekin aytdim-ku sudda. Ha, sudda advokat yolg'onni haqiqatga aylantirib qo'ygan. Siz ham ishonib qolavergandirsiz. Albatta, siz oliy janob, diyonatli odamsiz. Ularning qabiq ishlaridan bexabarsiz. Lekin aslo tashvishlanmang. Haqiqat albatta qaror topadi. Yaxshi. Men bu ishni qaytadan ko'rib chiqishni talab qilmoqchiman. Yaxshi. Janob Mali. Nima? Telefoningiz. Kechirasiz. Rahmat. Alo. Ortiqcha qog'ozbozlikning nima keragi bor? Yaxshi yordamchimni yubora qol. Ahmoq. Nazarimda Rohanning ozod bo'lishdan umidingizni butunlay uzgan ko'rinasiz. Rejam haqida aytganimda yuzingizda quvonch alomatlarini ko'rmadim. Quvonch? Men haligacha o'zimga kela olganim yo'q.
Bu kutilmagan fojia qanday yuz berdi? Nima sabab yuz berdi? Ommaviy axborot vositalari jamoatchilik izimga tushgan. Bu do'st boshimga ne kunlar misolmadi. Men sizni yaxshi tushunaman. Rostdan ham jurnalistlar bu ishni ko'pirtirib shov-shuv ko'tarib yuborishdi. Siz aslo tashvishlanmang. Bu ish qayta ko'rilsa, hammasi oydinlashadi. Men aytgan ishlar albatta bo'ladi, janob Maliya. Yaxshi, albatta. Alo. Janob Maliya. Sizni kemas. Meni telefonim. Alo. Yaxshi, mahkamada. Komissar Soxob bilan o'zim gaplashaman. Yaxshi. Kechirasiz, sir. Daniyaning oxirgi chekini tasdiqlasangiz. Daniya bilan hisob kitoblarimiz tugadi. Bu oxirgi chek, bemalol imzo chekavering. Yaxshi, demak. Bo'ldi. Ha, rahmat. Yaxshi. Yaxshi, janob Maliya. Sizni yana bezovta qilsam bo'ladimi? Albatta, bo'lmasamchi. Bexijolat murojaat qilavering. Rahmat. Qizim janob Maliyani uyini jihozlash ustida ishlamoqda. Daniya bilan hisob kitoblarimiz tugadi. Ha, bu oxirgi chek, bemalol imzo chekavering. Yaxshi, demak. Ha, tushundim, Maliya sohib. Siz aslo tashvishlanmang, Maliya sohib. U hech narsa qila olmaydi. Xushvant. U ishonch bilan gapirdi. Bir gap borga o'xshaydi. Senga kim bo'pti? O'lganni tiriltiradigan hali dunyoga kelmagan. Axir bu dafn qilib bo'lingan ish-ku. Ko'nglingiz to'q bo'lsin. Hoy, cheta. Sen yaxshisi. Tilingni tiyib, miyangni ko'proq ishlat. Agar biror ish kel chiqqudek bo'lsa, bilib qo'y. Sen ko'p muammolar ichida qolasan. Tushundingmi? Janob Daniya. Hello Mr. Dunyar. Hello Mr. Salam janob Sindiya. Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Yes, ha, sir. Janob Maliyaning dala hovlisidagi jihozlash ishlarini siz qilayotgan edingiz? Yes, sir. Ha, sir. Nima bo'ldi? Ishni chala qoldirdingizmi? Maliya bilan o'rtangizda kelishmovchilik yuz berdimi? Yo'q, sir. Ishni to'la bajardim. Janob Maliya xursand bo'ldilar. Keyin eshitsam, hammasini buzdirib tashladilar. Hozir boshqatdan jihozlayotgan ishlar. Yanglishmasam, bir qizga buyurdilar. 40 millionli ish edi. Janob nega bunday qilganlarini tushunolmadim. O'zim ham hayronman. Qo'yavering, Daniya sohib. Katta odamlar ko'ngillariga kelgan ishni qilaverishadi. Janob Daniya, bizning bu suhbatimiz birovni qulog'iga yetmasin. Kelishdikmi? Tashvishlanmang. Rahmat. Sajidev. Ha, sir. Nazarimda janob Maliya to'qilgan hikoya haqiqatdan ancha yiroq ko'rinadi. So'nggi paytda men ko'rgan filmlardagi voqealar faqat qizlar atrofidagina yuz beradi. Nima bu ssenariy yozadiganlarga boshqa g'oya kelmayotgandekin deb o'ylagandim. Lekin ular haq ko'rinishadi. Rohan ishda ham qiz bola asosiy mavzu. Janob Maliya? Ol qizim. Rahmat, ay. Batraxonim. Men sanchni bir marosimga olib bormoqchiman. Ya'ni agar siz ruxsat bersangiz albatta. Bunga mendan ruxsat so'rashni hojati yo'q, janob Maliya. Qizim, boraqa. Umuman, janob Maliya, qizimni shunaqa marosim tadbirlarga olib borib turishingizni xohlardim. U bunga loyiq. Oye. Menga qara, qizim. Odamlar orasida ko'proq bo'lishing kerak. Shunda tanish bilishlaring ham ko'payadi. To'g'rimi, janob Maliya? To'g'ri. Bor, qizim, keyin aqa. Sanch. Sizga ko'ylak olib kelgandim. Bugungi marosimga shuni kiyib borishingizni istardim. Nega o'ylanib qoldingiz? Nimani o'ylab qolding, qizim? Qo'llarini qaytarma. Minnatdorman. Rahmat.
Tabriklayınız. Ama tezi versin. Rahmat Canav Smith. Salom janob Maliya. Salom janob Sindiya. Bizga yaxshi bir imtiyoz berilgan. Tadbirlarga taklifnomasiz kelaveramiz. Yaxshi. Salom Sachin. Salom. Biz uchrashgandik ularning galereyasida. Sanchxonim, tashvishlanmang. Bu yerga sizdan ruhan haqida so'rash uchun kelganim yo'q. Janob Maliya, odamlar biz haqimizda boshqacha fikrda bo'lishadi. Qayerga borsak, kimnidir hibsga olish uchun kelgan deb o'ylashadi. Bizga ham quvonish, dam olish yoqadi. Qani, o'zingiz bir qarang-chi, yaxshilab qarang, politsiyachiga o'xshaymanmi? Yo'q. Viski ichasiz, ha? Ha. Marhamat. Rahmat. Sanchi xonimga kulgili latifa aytib berayotgandek shekilli. Rosa mazza qilib kulayotgan ekanlar. Siz esa ularning chiroyli kulgisidan zavq olayotgandingiz. Oldik. Oling. Oldik. Janob Maliya. Sanchi ko'nglidan nimalar kechayotganini tushunaman. Bo'lib o'tgan voqeani xotiradan o'chirib tashlash qiyin. Men ham shunga o'xshash voqeani boshimdan o'tkazganman. Uning asorati haligacha qalbimni tirnaydi. Janob Maliya, ilk muhabbat boshqacha, uni unutib bo'lmaydi. Siz haqsiz. Sanch, ruhonni qalbingizdan aslo chiqarib tashlolmaysiz. Aytingchi, Rohan bilan ilk marta qayerda uchrashgandingiz? Janob Sindiya, iltimos. Kechirasiz. Buni so'ramasligim kerak edi. Nima qilay? Politsiya chamanda. Miyam doim band bo'ladi. Af etasiz, uzr. Xafa bo'lmang. Sindiya sohib, suratga olmoqchi edim. Marhamat, bir daqiqa. Odamlar suratimizni ko'rib, ular ham o'zimizga o'xshagan odam ekan deyishdi. Rahmat. Rosa yuvdik, ha? Iya. Yomg'irda yuvib kelyapsizlarmi? Sanch qizim qo'ymagandir-da. Yo'q, yo'q. U yomg'irda yurishni yaxshi ko'radi. Siz yo'q desangiz bo'lardi. Sanch emas, aksincha men qo'ymadim uni. Iltimos, oyjon, bizga qahva tayyorlab bersangiz, ularga biroz achroq qiling. Shunaqa ichadilar. Mayli, oyjon, men kiyimlarimni almashtirib chiqay. Mayli. Anchadan beri Sanchni bunday xursand ko'rmagandim. Anavi ko'ngilsizlikni unutishida sizni xizmatingiz katta, janob Maliya. Agar uni o'rnida boshqa qiz bo'lganda, bir umrga... Sanchning hayoti o'zgalar uchun qadrsiz bo'lmaydi. Uni hech kim ranjitolmaydi. Meni kechirasiz. Uzr. Batra xonim. Agar qarshi bo'lmasangiz, men... qizingizga uylanmoqchiman. Qizimni peshonasi yarqiragan ekan. Bu qaroringiz bilan mushkulimni oson qildingiz, janob Maliya. Oyjon, janob Maliya juda yaxshi inson. Men ular hurmat qilaman. U kishi menga do'st. Lekin men hech qachon... Janob Devga turmushga chiqishingiz nima to'sqinlik qiladi? Qachon qarama og'zingni ko'pirtirib, uni ta'riflaysan. U kishida hamma fazilatlar mujassam deysan. Yana nima kerak senga? Oyi, kimningdir mehribonligi, yaxshiligi bu. O'sha fazilatlar eng muhimi. To'y bu bir necha kunlik o'yin kulgi emas, umr savdosi. Shuning uchun ham yaxshilab o'ylab, mulohaza qilib, bir to'xtamga kelishing lozim. Bu borada men xato qilib bo'lganman, qizim. Bir marta qilingan xato uchun bir umr iztirob chekmoqdaman. Qizim, hayotingni o'zing sevgan inson bilan emas, aksincha.
seni sevgan inson bilan bog'la. Janob Dev Mali esa seni sevadi. Judayam sevadi. Sanj. Sanj. Turmush qurish ma'nosini bilasan a? Bu umrbod birga bo'lish demak. Roziligingni olmoq uchun seni majburlayapmanmi, Sanj? O'zing rozimisan? Agar rozi bo'lsang, javobingni yurak urishlaringdan eshitmoqchiman. Turga yetib boramiz. Hammasi tayyor bo'lsin, bo'ldi. O'qituvchimiz quloqdan tortib, bo'ldi, boshqa bunday qilmagin dedilar. Lekin uni o'sha holatini bir ko'rish kerak edi-da. Voy, Dev o'g'lim. Kelganing yaxshi bo'ldi, o'zim ham o'ylab turgandim, tanish. Hokimoyingiz qanday bo'ldi? Bugun Babulnat ibodatxonasiga borgandim, u yerda lift ishlamayotgan ekan. Bu kishi olib chiqib qo'ydi. Gap orasida bilsam, politsiyachi ekan. Shunday. Agar u bilan tanishib qolmaganimda, politsiyachilar ham hazil mutoyiba qilishlarini bilmay o'tib ketar ekanman. Ha, bo'lsin. Tanishib qo'y, bu nevaram Dev. Biz tanishmiz. Ha, biz tanishmiz. Marhamat, o'tiring. Tanishmadinglar, aytmadingmi? Bu jon, bu Dev Maliyaning uyligini bilmagan ekanman. Men Rohan Poddar ishini qaytadan ko'rmoqdaman. Ular qadrdon do'st ekanlarini bilaman. U buni do'st emas. Uni menga, bunga, oilamizga hech qanaqa aloqasi yo'q. Bu jon, menga Rohan Poddar bilan yaqinligimiz anglashilmovchilik. Uni unutib yuborganmiz. Bu jon. Bu qo'ying. Janob Sindi, iltimos. Boshqa bu haqda gapirmang. Bu jon, meni kechiring. Ruhanni yodga olishdan qalbingiz bunchalar azor chekishini bilmagan ekanman. Lekin bir narsaga ishonch hosil qildim. Uni juda yaxshi ko'rar ekansiz. Kimnidir qattiq yomon ko'rib qolgan kishi uni xuddi shunchalar qattiq yaxshi ham ko'radi. Bu jon, siz bilan uchrashganimdan keyin bu ishga qiziqishim yana ham ortdi. Qotillikka qo'l urgan paytda nohot Rohan sizni o'ylamagan bo'lsa. Kechirasiz. Men boray.
Mana uni Ganya deb chaqirishadi. To'liq ismi sharifi Ganpatx Pavli. Bardagi raqqosa qizlarning dalloli. Bu esa Zakir. Uttar Pradeshdan. Nomiga taksichi, lekin xiyonatchilarning biri. Bunisi Monti de Souza. Barning xavfsizligiga javobgar. Bir ikki jinoiy ishlarda ham uni nomi zikr qilingan. Ya'ni sudda jinoyatchilar guvohlik bergan. Juda ham qiziq. G'ayrioddiy o'yin. Jumboqni yechish uchun xufiya yo'l topish kerak. Menga qarang, sindiya janoblari. Sizni juda ham hurmat qilaman. Har bir tashrifingizdan xushvaqtning boshi osmonga yetadi. Lekin gaplaringizni tushunolmay turibman. Qotil jinoyat ustida qo'lga olingan, guvohlar ko'rsatmasi va dalillarga asoslanib, sud hukmi bilan qamoqqa tashlangan. Otaxonlarning gapi bor-ku. Bo'lar ish bo'ldi. Hammasi o'tib ketdi. Endi kelajakni o'ylaylik. Nimaga siz o'sha ish haqida gapirib qoldingiz? Uni qayta tilga olishim boisi, u orqali ancha-muncha boshqa ishlar ochiladi. Sindiya sohib, qarab tursam, topishmoq gaplaringiz bilan xulosa ham chiqarib qo'yibsizmi? Bu topishmoq emas, xushvand sing. Avval ishni boshlab olaylik, u yog'ini keyin ko'raverasiz. Sindiya sohib, siz meni mutlaqo bilmas ekansiz. Xushvand ishini shunaqangi pishiq qiladiki, zig'irday xato topolmay qolasiz. Har bir ishni vijdonan yondashib, puxta qilishga odatlanganmizda. Bekorga ovora bo'lasiz, Sindiya sohib. Tasanno. Lekin Xushvand sohib, o'zingizga buncha ham ko'p ishonavermang. Men Rohan Poddar ishini qaytadan ko'rib chiqmoqchiman. Mana buning uchun berilgan ijozat. Umuman olganda, men sizga bu ijozat qog'ozini ko'rsatish maqsadida kirmagan edim. Shunchaki qanday munosabat bildirishingizni bilmoqchi edim. Mana sohib muzdekkina. Men o'zimga emas, bu kishiga so'ratgan edim. Chunki u kishiga kerak bo'lishini oldindan sezgandim. Shunaqa, biz bir gap bilan qizdirib yuboramiz-da. Endi asta-sekin so'raysiz. Xushvand Singh, yana bir gap. Otaxonlarimizda yana shunday gapi bor. Hayot doimo shodlikdan iborat emas, ba'zan tashvishlar ham bo'lib turadi. Aytmoqchimanki, shunday kunlaringiz yaqinlashib qoldi. Tayyorgarligingizni ko'ravering. Omon bo'lsin. Alo. Xushvand eshitdi. Bu qizni xo'jayinni huzuriga olib bor, tushundingmi? Ma'lumotingiz to'g'ri bo'lib chiqdi. Ketdik. Murtaz shu yerda qolsin. Bu hudud bizga qarashli emas. Xo'p. Janob Chandi, men tushunolmayman. Nega bunday qildingiz? Nega axir guvohni yo'q qildingiz? Voy, Vyas. Advokat bo'la turib nimalar deyapsiz? Ishni qaytadan ko'rish uchun ana bu Sindiyaga ruxsat berilganini bilasizmi? Qog'ozni ko'tarib yoniga kelgan ekan. Shunday vaziyatda guvohni tirik qoldirib, maliya sohibini tutib berishim kerakmidi? Ishni qaytadan ko'rish haqida qaror bo'lmagan. Lekin guvohni o'ldirganingizdan keyin ish qayta ochilishi aniq. Sindiya qotillikni ro'kach qilib ruxsat olishga muvaffaq bo'ladi. Sizni laqlasa ishonib o'tirdingizmi, Montini?
bekar öldürdünüz. Bu halı kalbaki kağız mıydı? Demek beni ahmak kıptı da. Xavotir olmang Maliya sohib, siz jimbol. Jimbol. Senga avval ham aytgandim. Tilingni tiyib, miyangni ko'proq ishlat deb. Lekin sen bechorada nima gunoh? Axir miyang bo'lsa ishlaydi-da. Ahmoq. So'nggi xabarlar. Rohan Poddarni ishida guvohlik berganlardan birining o'ldirilishi yana bir shov-shuvga sabab bo'ldi. Sud shahrimizning yirik biznesmeni janob Dev Malyaning do'sti Rohan Poddarni qotillikda ayblab 14 yilga qamoq jazosiga hukm qilgandi. Shaharga yangi tayinlangan komissar o'rinbosari Sindi janoblari bu ishni qaytadan ko'rib chiqish lozimligini aytib ruxsat so'radi. Guvohning o'ldirilishi ishni qayta ko'rib chiqishga sabab bo'ldi. Alo, xushvatsing. Ahvollar qalay? Gapirayotgan kim? Yurak urishingizni tezlashtiradigan, peshoningizdan sovuq ter chiqarib, ishlaringizni chappasdan keltiradigan Sindi. Ofarine. Ovozimni ham tanib qopsizmi? Meni yaxshi ko'rib qolganga o'xshaysiz. Sizga minnatdorchilik bildirish uchun qo'ng'iroq qilayotgan edim. Minnatdorchilik? Qada? Axir siz Montini o'ldirib, menga yo'l ochib berdingiz-ku. Shu yo'l bilan ishni qaytadan ko'rishga ruxsat oldim. İşini qaytadan ko'rib hech nimaga erisha olmaysan. Sizga nima bo'ldi? Panjobchani unutib qo'ydingizmi? Axir panjobcha gapiryapman-ku. Panjob tilida gapirdim-ku. İşini qaytadan ko'rib hech nima qila olmaysan. Xushvat janoblar, nimadan qo'rqasiz? Faqat kiyimingizni almashtirasiz xolos. Ofitser formasini yechib, mahbus libosini kiyasiz. Qamoqxona oshxonasida ishlaysiz. Shop moyloingizni yuqoriga burab, xamir qorib, non yopasiz. Sizga ana shunisi ma'qul. Siz o'z ishingizni, biz o'z ishimizni qilamiz. Nima dedingiz? Alo, alo. Nima? Men oshxonada xamir qoraman, non yopaman, non yopaman. Voy, yana nima bo'ldi? Panjobchani unutdingizmi? Panjob tilida gapiryapman-ku. Qana gapir, qayerda, qayerda deb so'rayapman sendan, gapir, garamas. Ichkaridagilardan ham so'rab chiqdim. Ular 15 kundan beri bu yerda ko'rinishmabdi. Qay ko'rga ketishibdi. Agar topmasak, ishdan ham, boshdan ham ayrilamiz. Ha, ser, qidiryapmiz. Ikkalasi ham menga kerak, qidiringlar. Ser, ular bu yerda ham yo'q ekan. Janavarsin ularni. Nima gap, yangilik bormi? Yo'q, ser. O'sha ikki guvohni qidirmagan yerimiz qolmadi, lekin topolmadik. Qayerga g'oyib bo'lishdi? Yerga kirishibdimi yo osmonga chiqishibdimi? Biz o'lishni xohlamaymiz, sudda qaytadan guvohlik berishga tayyormiz. Alo. Vazir janoblari o'zlaridamilar? Komissar o'rinbosari janob Sindi gaplashmoqchi edilar. Ha, bir daqiqa. Ser, Dehli bilan bog'landik. Salom, ser. Yes, Mr. Sindi. Janob Sindi. Rohan Poddar ishi bilan tanishib chiqdim. Bu ishni qayta ko'rib chiqish uchun siz keltirgan dalillar menga ham asosli ko'rindi. Ertagayoq bu ishni qayta ko'rib chiqish uchun ruxsat olasiz. Omad tilayman. Rahmat, ser. Men siz tomondaman. Muvaffaqiyat tilayman. Rohan. Ser, sizmisiz? Sud iltimosimizni inobatga oldi. Ish shu oyning 13 kunida qaytadan ko'rib chiqiladi. Bir daqiqa. Qo'li muborak bo'lsin. Rahmat. Hammasi o'sha kuni hal bo'ladi. Men shunday dalillar keltirmoqchimanki, sud qilingan bu noto'g'ri hukmdan uyalib qoladi. Seni o'sha kuni ozod qilishadi. Hayotdan umidimni uzgandim, ser. Siz menga qaytadan jon berdingiz. Men o'z burchimni, farzimni bajaryapman xolos. Bizga tahsil olish vaqtimizda
Har qanday jinoyatchi qilgan jinoyat uchun jazo olishi, begunoh kishi esa ozod qilinishi kerakligi o'qitilardi. Mana u hozirgi imzo chek. Azizlar, nikoh o'qish uchun maqbul kun shu haftaning chorshanba kuni, ya'ni 13-sentyabr kech soat 7:39 ga to'g'ri kelmoqda. Ha, shunday, shunday. 13-chi kuniga belgilandi. Muborak bo'lsin. Rahmat. Tez kunda sizni kuyov libosda ko'rarkanmizdi. Rahmat. Rahmat. Juda omadli inson ekansiz. Kamdan kam yigitlar sevgilisiga erishadi. Men sizning quvonchingizni ikki hissa ko'paytirmoqchiman. 13 sentyabr oqshomida nikoh kechangiz bo'ladi. Aynan o'sha kuni ertalab sudda do'stingiz Rohanning ishi qayta ko'riladi. Ishontirib aytamanki, nikoh kechangizda qadrdon do'stingiz Rohan ham ishtirok etadi. Yaxshi. Qani, shirinlikdan oling, janob Maliya. Oling, shirinlikdan yeng. Rahmat. Rahmat. Maliya Zohib, gaplarimga e'tibor bermadingiz. Kech nima demadingiz? Yaxshi bo'pti. Ha, yaxshi bo'pti. Men rosa xursandsiz, ha? Ha, bunday bo'lishi xayolingizga ham kelmagandir. Janob Maliya, bu hali hammasi emas. Bir narsani o'ylab qoldim. Tasavvur qiling. Siz Sanchning barmog'iga uzuk taqmoqchi bo'lib turganingizda, men Rohanni boshlab kirib borsam. Qay holatga tusharkansiz? Nima dedingiz? Ye. Nima bo'ldi? Nima shirinlik o'tmay qoldimi deyman? Rahmat. Mayli janob. 13 sentyabr kuni ko'rishamiz. Albatta. Albatta. Ha, aytganday. Aslo xavotirlanmang. Men aytgan ishlar albatta bo'ladi. Aqlingni ishlatish o'rniga ishrat qilib o'tiribsanlarmi? Senlarga qancha pulim ketganini bilasanlarmi o'zi? Bilasanlarmi, Maliya sohib? Jim bo'l. Bunda 6 o'q bor. Har biringi 2 to'g'ri keladi. Nikoh kecham ko'ngildagidek o'tishi kerak. Bu yog'iga nima qilish o'zlaringga havola. Agar o'yinda biror ishkal chiqqudek bo'lsa, men qamalaman. Lekin uchalangni o'ldirgandan keyin menga eng maqbul yo'l shu bo'ladi. Mana ko'rib qo'ying. Qoralovchi o'yin boshladi. Tibbiy ma'lumotnoma ro'kach qilib, sud kunini ortga surishni so'ratibdi. Shifokor xulosasiga ko'ra, birdan tanasining o'ng tomoni butunlay ishlamay qolganmish. Ah!
to'pponcha ko'tarish uchun quvvat qayerdan kelib qoldi? Shifokor xulosasiga ko'ra, bu qo'l jonsiz edi-ku. Qondagi qand miqdori 200 dan yuqori. Ha, bu sog'liq uchun juda ham xatarli. Qon bosimi o'lchovi 110 dan past. Bu yurak va miya faoliyatiga salbiy ta'sir qiladi. Shu ahvolda viski ichish natijasi nima bo'lishini bilasizmi? Nega qarasan? Doktor barmi? Janob Kulkarnini tibbiy ko'rikdan o'tkazib, qayerda qanday dardi borligini aytib bering. Qanday bemanilik. Meni bilmas ekan sonlar. Ko'rsatib qo'yaman senlarga. Qo'yib yubor meni. Badalimga nimalar yopishtirib qo'ydilaring? Shaharning mashhur advokati bilan shunday munosabatda bo'lasanlarmi? Seni davlat hisobidan tibbiy ko'rikdan o'tkazyapman. Anovi sherigingga o'xshab, qalbaki ma'lumotnoma olib yurdi tag'in. Sen qattiq yanglishyapsan. Sen deya men seni sudga olib borib. Sudda nima qilmoqchisan? Nima? Nima qila olasan? Yolg'on. Firib o'yinlaringni xo'p o'ynading. Sen aytgan sudda o'zingni fosh qilaman bilib qo'y. Fosh. Rohan Poddar ishi bilan tanishib chiqdim. Uni nohaq ayblash uchun topgan guvohlaringni ham bilaman. Sen ablah Rohan Poddarni himoya qilish, aybsizligini isbotlash o'rniga qamatish payida ish ko'rgansan. Sen bemorga zahar berib o'ldiradigan doktor deysan. Imzo chek. Sud kuni hukm e'lon qilingunicha shahardan qochishga urinib ham yurma. Bo'lmasa boshingga balo orttirib, ishingni ko'paytirasan. Janob Sindiya. Dev Maliyaman. Gapiring, Maliya sohib. Tinchlikmi? Bir gap bor. O'yinimiz cho'zilib ketyapti. Bir uchrashib gaplashib olsak yaxshi bo'lardi. Shunday taklif bilan chiqishingizni bilgandim. Mali ayting, qayerda uchrashamiz? Maliya sohib, sizni tushunolmay turibman. Nima uchun uchrashuvga bu yerni tanladingiz? Baland joyda turib suhbatlashish menga yoqadi. Yaxshi, dedingiz chakkimiz. Eshitaman. Rohan ishidan qolarish uchun qancha so'raysiz? Qancha pul kerak? Gapiring. Bir kun shu holga tushishingizni bilardim. Siz o'yiningizni o'ynab bo'ldingiz, janob Maliya. Bu yog'iga qonun sizni o'ynatadi. Qonunmisha. Sindi. Bu endi hech nimaga erisha olmaysiz. Men shu kungacha
Hiç yengilmagan men, faqat g'olib kelganman. Bu safar ham shunday bo'ladi. Demariyaga qo'l tashaganning oshig'i olchi bo'ladi. Siz yutqazib bo'ldingiz, janob Maliya. Faqat tan olishingiz qoldi, xolos. Qonun qayta ko'rayotgan ishlar hozircha yakuniga yetmadi. Yoqsa hozir bu yerda turmagan bo'lardingiz. Sen kim bilan o'ynashayotganingni bilmaysan. Bilaman. Baland joyda turgan baskash, razil kishi bilan. Bir qiz uchun qadrdon do'sti umrini xazon qilishga tayyor kimsa bilan. Qabihliklar bilan topgan puli evaziga kun kechiradigan ablaq bilan. O'zim haqimda ham ma'lumot berib qo'yay. Men politsiyada 14239 rubiyalik maosh uchungina xizmat qilayotganim yo'q. Men Raygal rojasi Virendra Pratap Sindhyaning yakka yolg'iz merosxo'riman. Sening bor boyliging jamlanganda beriladigan yerda bizni otlarimiz sayr qilib yuradi. Janob Maliya, siz balandparvoz gaplaru boylik nashidasini unutib, qamoqxona sharoitiga odatlanishni mashq qilavering. Chunki qamoqxonada Dev Maliyami yoki advokat farqi yo'q. Hamma bir xil chorpoya yu ko'rpachada yotib kun kechiradi. Aytgandek, yolg'on va ayyorlik bilan balandlikka ko'tarilgan kishi bir kun kelib, mana shuncha chuqurlikka ham tushadi. Siz bilan ham shunday bo'ladi. Aytgandek, aytishni hojati yo'q. Bu ishlar bo'lish arafasida. To'g'rimi? To'g'ri. Yaxshi qoling. Janob Sindhya, bu yoqqa nima deysiz? Qamoqxonaning maxsus bo'limiga hujum uyushtirilgan. Ikkita mahbus va bir ofitser o'ldirilgan. Bir politsiyachi kasalxonada o'lim to'shagida yotibdi. Bu xabar ertaga gazetaning birinchi sahifasi, televideniye ekranlariga chiqib ketadi. Bu hammasi sizning shoshqaloqligingiz, o'z bilarmonligingiz oqibati. Gaplaringizga ishonib, ruxsat berib katta xato qilibman. Kecham o'ylab o'yimga yeta olmayapman. Guvohlarni qamoqxonani maxsus bo'limga qo'ygan ekansiz. Ularni xavfsizligini ta'minlash uchun janob Shinzedan yordam so'rasangiz bo'lmasmidi? Nega maslahat so'ramadingiz? Sir, qo'l ostimdagi ofitserlar himoya uchun yetarli edi. Shuning uchun ularga murojaat qilmagandim. Inspektor Sindhya, siz vaziyatni to'g'ri baholay olmagansiz. Endi bu fojia sababchisi o'zingiz ekanligingizni tushunayotgandirsiz. Bu ishni kim qildi, nima uchun qildi? Tekshiruvlar uchun vaqt ketadi. Sizni boshqa vazifaga o'tkazish masalasi 3 kun ichida hal bo'ladi. Shu kungacha biror ishni oxiriga yetkazmay ketmagandingiz. Afsus, bu safar omadingiz chopmadi. Alo, sir, men Mohileman. Gapir, Mohile. Xatira o'ziga keldi, sir. U yotgan xonaga hech kimni kirgizmang. Men hozir yetib boraman. Salom, janob Sindhya. Salom berdik. Kechirasiz, janob Sindhya. Ijozatsiz qabulingizga kirdim. Vaziyat shunaqa o'zgarib ham turadi, janob Sindhya. Kechagi kuni qo'lingizda shunday zo'r qartalar bor ediki, sizning yutishingiz begumon edi. Lekin bu o'yinda yutqazib qo'ydingiz.
Meni nikoh kechamda va'da qilganingizdek, Rohan ishtirok eta olmaydi. Uni o'zim qamoqxonaga borib ko'rib kelaman. O'yinimiz davomida yuzingizda zafar quvonchi alomatlarini ko'rgandim. Ana endi mag'lubiyat istirobini ham bir ko'ray degandim. Janob Sindi. Dev Maliyaga qo'l tashlagan kishi qanchalar naf ko'rishini bilsangiz kerak. Lekin bugun qo'l tashlamaslik qancha noxushliklar keltirib chiqarishini anglab yetgandirsiz. Rohan Badar ishida guvohlik berishi lozim bo'lgan ikki mahbusning o'ldirilishi munosabati bilan komissar o'rinbosari Rajiv Sindi jurnalistlarga intervyu berdi. Bugun gapirishim lozim bo'lmagan gaplarni aytishimga to'g'ri kelmoqda. Qamoqxonaning maxsus bo'limiga hujum uyushtirilgan chog'da konstable Mxotra guvohlarni xonadan olib chiqishga muvaffaq bo'lgan. Lekin o'zi qattiq jarohat olgan. Inspektor Solanki esa guvohlarni u yerdan boshqa xonaga olib chiqib ketgan. Guvohlar sog' salomat, qattiq nazorat ostida. Mxotri o'limidan oldin ko'rganlarini magnit yozuvida qoldirgan. Sir, shovqin siron paytida men ularni boshqa xonaga olib chiqib, guvohlar tirik bo'lsa, Rohan Poddarning kuni bitdi. Nega buncha tashvishdasiz, sir? Hujum paytida ikki xodimimiz halok bo'lgan bo'lsa ham, Rohan Patrashdagi ikkita guvoh omon qoldi-ku. Ular tirik qolishi biz uchun juda ham zarur edi. Guvohlar o'ldirilgan. Sir, o'limidan oldin Xotri shu gaplarni men uchun atay gapirib bergandi. Lekin bu yolg'ondan qanday foyda bor? Foyda bo'ladi. Guvohlar tirik qolgani haqidagi xabar Maliyani yana bir xatolikka undaydi. Uning bunday xatolari sudda bizga qo'l keladi. Shunday ekan, bundan keyingi rejalarimizdan Maliya xabar topib tursa ham bo'laveradi. Sir, lekin keyingi rejamiz qanday bo'ladi? Tezroq tashqariga chiqinglar. Синдия. Bilaman, Rohanni o'ldirishni senga Maliya buyurgan. Sen gapirasan. Bu yerda ham, sudda ham.
ismini aytasan. Ma li ya. Ma li ya. Nimaga yonmas ekan? Tezroq olib kel. U tarafni ham yoritishimiz kerak. Kelin kuyov o'tiradigan yer charog'on bo'lsin. Chaqaroq qimirlaylar. Bu yoqqa. Yaxshimi? Ha. Bo'la qolinglar, chaqaroq. Mathur sohi. Ha, buvijon. Bu yerga qo'y. Pannalarni odamlari kelmadi-ya. Kelishyapti bu uchun. Bandit aytgan narsalarchi. Ha, odam yuborgandim. Hozir kelib qoladi. Hozirning qachon mehmonlar kelib qolishadi-ku? Ha. Nikoh o'qish marosimiga yarim soat qoldi. Sanch. Ha. Yo'q, nikoh o'qish vaqti bo'ldi. Kechirasizlar. Bo'la qol. Banditji. Boshlayvering tezroq. Qana bo'ling. Nimadan boshlaysiz? Boshlayvering bo'ling. Erki yotura, avval oyoq kiyimlaringizni yeching. Hali vaqt bor. Qarang, yana 29 daqiqa vaqt bor axir. Nikoh vaqti boshlandi. Nimani o'qish lozim bo'lsa, o'qiyvering tezroq. Lekin kiyotura bu noto'g'ri. Belgilangan vaqtdan oldin nikoh o'qitish gunoh sanaladi. Bu yog'i oz qoldi, biroz sabr qiling. Noto'g'ri ish qilmaylik. Nima to'g'ri, nima noto'g'ri men bilaman. To'y meniki, siz boshlayvering iltimos. Dev, bu yerda nima qilib o'tiribsan? Vaqtidan oldin o'tiryapsanmi? Bu, men vaqtida o'tirdim. Banorasga qo'ng'iroq qilib, katta panditchi bilan maslahatlashdim. Dadamlarning nikoh o'qitgan vaqti yodimga tushib ketdi. Ular ham kechki soat 7:39 o'qitgandilar. Oqibati nima bo'lgani, ne kunlarni boshdan kechirganini yaxshi bilasiz. Nikoh o'zimga qarab turib, ishingizni qilsangiz tezroq. Om Nalanantoha Ganapati Vindhva Mahe Priyanantoha Pripati Vindhva Mahe Om Sanch, telefonni o'chirib qo'ying iltimos. O'g'lim, bu nima qilganing? Bu nima qilayotgan bo'lsam, to'g'ri qilyapman, bo'ling. Oling. Om Mangalam Bhagavan Vishnu Mangalam Garudhaja Mangalam Pundikachay Mangalay Tano Hari. Qo'lingizni bering. Nima qilyapsiz? Bu mening vazifam, siz qilmasligingiz kerak. Bu yog'ini qilavering, bo'ling. Om Sarva Mangal Mangale Shive Dwarka Harike Sharanye Dranike Go Sike Sapu Chabi Go. Sen yollagan odamlarning ba'zi birlari u dunyoga ravona bo'ldi. Ba'zilari qamoqxonada. Mana unisi qarshingda. U seni topshirig'ingni bajara olmadi. Lekin meni topshirig'imni bajardi. U tilga kirdi. Hozir kasalxonaga uni kim jo'natganini aytib beradi. Maliya! Mo'za yuz beribdi-ku. Maliya, bergan va'damni bajarayapman. Rohan! Buvijon. Dev Maliya qadrdon do'sti Rohanga do'stlik sadoqatini ko'rsatdi. Sanchga erishmoq uchun Rohanni qotillikda ayblatib, qamoqqa tiqdi.
Hatto Rohanni o'ldirish maqsadida kasalxonaga odam yubordi. U sotib olgan soxta guvohlar Rohan haqida shunday bo'lmag'ur bo'xtonlarni gapirishdiki, siz va Sanchishda unga nisbatan nafrat uyg'ondi. U boyliklari bilan o'yin o'ynadi. Oxir-oqibatda Rohanni o'tkazgan joyiga o'zi o'tirishiga to'g'ri keldi. Afarin Sindiya. Tasanna, ajoyib hikoya to'qibsan. Meni nomim bilan obro' kelishmoqchimisan? Buvi. Buvi. Nikoh o'qitishga vaqtidan oldin o'tirganing sababini ana endi bildim. Nima uchun sanchga uzuk taqishga shoshilyapsan dedim-a? Avvalo men... Rohan bilan sanch o'rtasidagi munosabatlar. Ha-ha, yodimga tushyapti. Suf senga. Qanchalar paskashlik, razillikka boribsan. Bir qizni deb ukangday bo'lib qolgan do'stingni ya. Dev, o'z rohatingni o'ylab, Rohanni umrini xazon qilmoqchi bo'ldingmi? Axir ota-onang yo'qligini bildirmay, yemay yedirib, kiymay kiydirib boqqan buvingni o'ylamadingmi? Men sendan hech ham bunday ishni kutmagan edim. Do'stim, menga ko'nglingdagi gapni ochiq aytganingda shu kunlar boshimizga tushmasdi-ku. Ko'r bo'lib qoluvdim. Hech nimani sezmay qoldim. Men kesanchdan bo'lak. Hech kim kerakmasdi. Gunohkorman. Gunohkorman sening oldingda. Sanch oldida. Qonun oldida. Sanch seniki. Uning muhabbati ham seniki. Sanch. Please. İltimos. Kechirasan. Dev. Yo'q, Sindiya. Hech kim qimirlamasa. Yo'qsa har narsa bo'lishi mumkin. Sanch meniki va faqat meniki bo'lib qoladi. Yaxshisi bu yerdan ketishimga imkon bo'lmasa. Yo'qsa har narsa bo'lishi mumkin. Nima qilyapsan? What?
Ot. Bu yoka kara. Bu en mekir tolu gözleri bilen sen deyin o kabulge omonlik sorab durdular. Olup getin. Hani yor. Yor. Rohan. Sinema Market kompaniyası da dublaj kılındı. Dublajda artistlerden Oybar Çimbakirova, Sanjar Sadullayev, Sanobar Sodiqova, Uchqun Tillayev, Bahodir Nishonov, Qurbonali İskandari iştirak ettiler. Tarjimon Ahmadjon Qosimov, rejissör Kamoliddin Usmonov, ovoz rejissori Alisher Mahmudov, muharrir Shomahmud Shorasulov. Film tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.